Assalomu alaykum. Dangal loyihasi navbatdagi son. Biz bu sonni suratga olish uchun yana bir bor Qashqadaryoni markaziga, Qarshiga tashrif buyurdik. Markaziy stadiondan sal bu yoqdamiz, Nasaf bazasiga keldik. Bugungi suhbatdoshimiz Qarshining Nasaf jamoasi ustozi, Qashqadaryo faxri Ro'ziqulov Berdiyev. Birodar, assalomu alaykum. Alaykum assalom. Xush kelibsizlar. Rahmat aka. Taklifimizga yo'q demay, intervyuga rozi bo'lganingiz uchun rahmat. Sizlarga ham rahmat. Zoh yo'llarni bosib keldinglar. O'sha uchun o'ylaymanki, bugungi suhbatimiz mazmunli, ajoyib tarzda bo'ladi. Nima umid qilaman, gap tagida gap bo'lib qolib ketmaydi. Ko'p narsani ochib bera olamiz bugun. O'zi mana shu tendensiya davom etyapti. Har yili siz bilan suhbat qilamiz. Mana shu sportsuzda dangal boshlangandan beri va bu yil mavsum o'rtalariga yaqinroq keldik. Ikkita mavsumni ham qamrab olishga harakat qilamiz. O'tgan mavsum haqida qisqacha suhbatlashamiz va bu mavsum va sizni hozirgi ichingizdan o'tayotgan kechinmalar haqida gaplashamiz. Ushbu intervyu Beeline bilan hamkorlikda efir yuzini ko'rmoqda. Beeline doim sizlarga eng zo'rini ilinadi. Shu kunlarda nimalarni o'ylayapsiz? Nimalar bilan xayolingiz band? Hozir bilasizlar, kubok musobaqasini biz tark etdik, O'zbekiston kubogini. Bu xunuk holat bo'ldi biz jamoamiz uchun. To'g'risini aytishimiz kerak, chunki oxirgi yillarda kubokni o'zimizga qilib olgan edik. Chunki 3 yil qatorasiga chempionlik qatorasiga kubokni qo'lga kiritdik. Bu yil guruhdan chiqalmasligimiz bu albatta alamli, yoqimsiz. Lekin bu ham bir futbolni bo'lagi, buni ham qabul qilish kerak. Men o'sha Andijon bilan o'yindan keyin buni ta'kidlab o'tdim. Yigitlarimizni ham qanaqadir bu turnirga kamroq motivatsiya bordik tuyuldi. Endi bir nechta sabablari bor, endi buni ta'kidlab o'tishimiz shart emas o'ylayman, lekin o'z xulosamiz bor bu kubokni tark etishimizga, lekin imkon qadar harakat qildik. Men yilni boshida ham ta'kidlagan edim. Jamoamiz yaxshi shakllanishga harakat qilamiz, shakllantirishga. Barcha musobaqada maksimal harakat qilamiz degan edim. Afsuski bunday bo'lmadi. Endi har doim ham aytganingiz bo'lavermaydi, lekin biz o'z xulosamiz bor. Bu haqida yigitlar bilan gaplashdik. Tahlil qilamiz. Qayerda xato qilganlarimizni yigitlar bilan albatta bu narsani muhokama qilib olamiz. Sports saytiga bergan intervyuingizda aynan qura masalasida fikr bildirgandingiz. Hali nima deydi? Qura tashlangandan keyin darrov sizdan bizning hamkasbimiz Shuhrat aka intervyu olganlarida yozma intervyu mana shu yerga hozir kontekstni qo'yib ketamiz. O'shanda aytgandingizki, va bu jo'yali tanqid edi. PFL qurani ko'rib chiqish kerak. Hozir bir guruhda 4 ta birorta superligada o'ynamaydigan jamoa paydo bo'lib qolyapti. Ya'ni masalan, bitta superliga, ikkita birinchi o'shani pro liga, undan keyin bitta birinchi liga, ya'ni aytmoqchi bo'lganim, guruhlardagi kuchlar to'g'ri taqsimlanmagani haqida aytganingiz musobaqa avvalida. Va qaysidir ma'noda aslida shunday ham bo'lib chiqdi. Qaysidir guruhdan birinchi ligada o'ynaydigan jamoa chiqdi va qaysidir guruhda superligada o'ynaydigan ikkita jamoa qolib ketdi. Va bu ham qisman Nasafni musobaqadagi yurishiga ta'sir ko'rsatdimi? Yo'q, yana fikrimda qolaman men, chunki har bir turnirda musobaqasida bir savatchalarga bo'linardi. Lekin bizda bu narsa necha yildirki davom etyapti. Chunki faqat bu yil emas, men o'tgan yil ham kuzatgan bo'lsanglar, qaysi guruhdadir 3 talab, 4 talab superliga jamoalari qatnashib bo'lgan holat. Endi mening fikrim, bilasizmi, nima uchun savatchaga ajratish kerak? Buni tushuntirib bera olaman, chunki ba'zi bir viloyatlarda birinchi liga, pro liga vakillari bor. Ularning muxlislari bor. Ya'ni u viloyatda bitta shu jamoa bor, masalan. O'sha jamoa birinchi liga yoki pro liga deylik. O'shanga qaysidir super ligani jamoasi borsa, bu futbolimizni targ'ibot qilishimizga ham yoki yoshlarga, muxlislarga futbolimizni ko'rsatish ham menimcha bu yaxshi narsa bo'lardi. Chunki tasavvur qiling, katta futbol boradi demoqchisiz. Katta tasavvur qiling, biz Xorazmni yoki bir Shahrixon jamoasi yo Surxondaryoni bir jamoasiga, Nasaf jamoasi yo Paxtakor jamoasi borsa, bu muxlislarga, yosh futbolchilarga qanchalik qiziqish orttirishini. Bu birinchi tarafi. Ikkinchi tarafidan hozir o'zingiz ham aytib o'tdingiz, baribir pro ligani vakillari chiqib qoldi deb. Birinchi liga ham chiqdi. Birinchi liga ham. Bular keyingi etapda baribir chiqib ketadi. Chiqib ketadi. Bu o'sha turnirga bo'lgan keskinlikda balki oshirmasligi mumkin. Sensatsiya ham buni birinchi liga vakillarini
yoki pro liga vakillarini biz tasavvur qilmaymiz baribir finalga borishini. To'g'ri. O'sha uchun bu narsa baribir keyingi etapda balki hammasi tugashi mumkin. O'sha uchun bu qaysidir ma'noda keskinlik bu bo'lsin degan ma'noda yoki o'sha boshida aytdim gapim futbolimizni targ'ibot qilishimiz kerak. Yaxshi klublarimiz boshqa viloyatlarni birinchi liga jamoalari bilan o'ynash kerak. Bu muxlislarni qiziqishini orttiradi. Futbolga bo'lgan ommaviy qiziqishni orttiradi. Yoki yosh futbolchilarni o'sha viloyatdagi yoki o'sha tumandagi yosh futbolchilarga bu ta'sir qilishi mumkin. Bir katta jamoaning o'sha tumanga kelishi yoki bir viloyatning birinchi liga jamoasi bilan o'ynash. Albatta. Bu men shu taraflarni hisobga olib aytgan edim. Biz bu yil shunaqa bo'ldi, lekin biz oldingi yillar ham guruhimiz bundan da qiyin jamoalar bo'lgan, lekin chiqqanmiz. Lekin bu yil bu taqdir ekan, shu guruhda qolib ketdik. Xo'p, mana bu aytib o'tdingiz, motivatsiya masalasida muammo bo'ldi guruh bosqichida deb. Menda bitta savol bor edi-da. Mana nasaf 3 yil qatorasiga O'zbekiston kubogiga g'olibi bo'ldi. Orada Super Kubok, Osiyo Chempionlar Ligasida guruhdan chiqdi. Juda ham nima deydan natijalar olib qaralganda maqtansa arzugulik natijalardi. Lekin Nasaf muxlislari kubokni bilmadim, juda ko'p yutganinglarni evaziga buni oson deb o'ylab qoldi qo'lga kiritishni va shu darajaga yetdiki, mana masalan o'tgan mavsum, undan avvalgi mavsumda birorta bir muxlisini men ko'rmadim, ey bular kubok yutdi, bular super kubok yutdi, mayli superlik yutmagan bo'lsa ham deganini ko'rmadim. Har safar sizga bildiriladigan e'tiroz, jamoaga qo'yiladigan ayblov ba'zi superliga bilan bo'laveradi. Masalan, ochilda qanaqa ishtirok etishinglar, kubokda qanaqa og'ir o'yin. Masalan, bu mavsum, o'tgan mavsumdagi super kubokdagi qanaqa og'ir o'yin. Ularni hech kim eslamaydi. Yakunda g'olib, yana aytmoqchi bo'lganim, kubokni qarshi, nima, Qashqadaryo, nima, Nasaf muxlislari qandaydir yengilroq qabul qiladigan degan tuyulib qolgandek shaxsan menga. Chunki masalan, kommentlarni o'qisangiz, muxlislarning fikrini o'qiydigan bo'lsangiz, Superligani qo'lga kiritmagan mavsumingiz borki, albatta bu pesh qilinadi. Hech kim o'sha payt eslamaydi kubokni. Qaysidir ma'noda bu ham yigitlarga ruhan ta'sir qilgan bo'lishi mumkinmi? Albatta bu narsa, chunki mavsum boshida oldimizga aniq maqsad, aniq vazifa qo'yildi. Bu o'sha rahbariyat bilan uchrashganimizda chempionlik uchun kurash masalasi ko'rildi, maqsadi qo'yildi. Boyaga aytib o'tdingiz, muxlislarni kubokka qiziqishi bo'lmagani ham balki bu jamoamga salbiy ta'sir qilgandir. Qanaqadir umuman buni oddiy holday qabul qilishni boshladi g'alabani. O'zingiz bilasiz, darajada jurnalistlar ham muxlislar ham kubokda yo super kubokda nasab o'ziniki qilib oldi degandek, yutish kerak degan fikr paydo bo'lib qoldi. Shunaqa fikr paydo bo'lib qoldi. Nu balki bu narsa ham ta'sir qilgandir futbolchilarimga, chunki kubok oldimizga kubok haqida gap bo'lmadi, faqat chempionlik masalasi qo'yildi degan balki bir fikrlar bo'lgandir. Lekin buni men bahona qilib ko'rsatmagan bo'lardim, chunki har bir o'yinga maksimal o'ynashga, maksimal imkoniyatimizdan foydalanishga harakat qildik. Agar birinchi o'rinni eslaydigan bo'lsak, agar Navbahor jamoasi bilan biz ikkinchi bo'limda to'liq ustunlikka erishdik-ku, lekin o'sha o'yin biz uchun qaysidir ma'noda omadsiz keldi. Mag'lubiyatga uchraganimiz bu vaziyatimizni ancha og'irlatib qo'ydi. Ikkinchi o'yinda ham agar qaraydigan bo'lsak, Dinamo bilan biz yana ham yaxshiroq harakat qildik. O'sha hisobda oldinga borib turdik. Ikkinchi golimizni ham kiritganimizdan keyin o'sha hisobga olinmagandan keyin o'yin bu tomonga o'tib ketdi. Boshqa Dinamo tarafga tashabbus o'tib ketib qoldi. Buni faqat o'yindan keyin buni xulosa qilishingiz mumkin. Balki yigitlar ikkinchi golni kiritganimizdan keyin biz oson o'yin o'ynayapmiz degan fikrga kelib qoldimi? O'shuning uchun mana shu taraflari ham bor. Endi ta'kidlatish kerak. Biz hozir ko'p o'yinchilar jamoamiz tark etdi o'tgan yil. Bu yil boshqa o'yinchilarni oldik. Lekin to'g'rimi, trener sifatida hozir ko'ryapman, bularni o'sha o'yinni bir-birini tushunish, o'yinni tashkil qilishda bizga ozgina hali o'sha me'yoriga yetkazmadik. Bu narsalar ham ko'rinib. Menimcha hatto o'sha bitta Umar Eshmurodovni maydonda funksional bajaradigan ishini bajarishi ham hali himoyadan chiqishdi. Deylik, aytganingizdek muammolar ko'p, men fokusni bosh tomonga qaratmoqchi edim. Muxlislarni timmiy superligani so'rashi kubokka nisbatan futbolchilarni munosabati biroz pasayganiga olib keldimi, yo'qmi? Bu shunday bo'ldi desak ham bo'ladi. Chunki asosiy maqsadingiz oldingizda
ko'rsatilgan yoki o'sha maqsadingiz borligi bo'lsa, boshqa narsaga kam e'tibor qaratasiz. Bu turgan gap, xohlaysizmi, xohlamaysizmi? Baribir ichingizda bu narsa bo'ladi. Men chunki Namanganda Samvel Babayan bilan suhbatlashgandim, o'shanda aynan Super Kubokda finaldagi o'yindan keyin Namanganga borib mavsum oldi dedi. O'shanda Samvel aka bir gap aytgandi. Biz ikkita, ya'ni ikkita kubush bo'ldi-yu o'sha mavsum navbahorda. Biz haqli edik, bitta oltinga men jon deb almashtirgan bo'lardim shu ikkita kubushni bitta oltinga degan. Yana aytmoqchi bo'lganim, qaysidir klub muxlislari uchun bu necha yillik orzu. O'sha yili agar Samvel Babayan kubokda g'alaba qozonganda, u Namangan uchun qahramonga aylangan bo'lardi. Lekin siz 3 yildan beri 3 yil oxirgi 3 yillik qatorasiga kubokni yutyapsiz, super kuboklarni yutyapsiz. Lekin baribir sizga super ligani yuta olmayotganingiz ayblov sifatida qo'yilyapti. Ha, buni tushunib turibmiz. Bunga xotirjammiz. Lekin nima uchun xotirjamsiz, bilasizmi? Mani ham o'zi birinchi maqsadim shu, orzuyim shu. Men nasab bilan barcha sovrinlarni qo'lga kiritdik, lekin o'sha oliy maqsad, o'sha chempionlik oltin medalni qo'lga kiritish maqsadim. Buni men ham tushunib turibman. Muxlislarni fikrini balki men o'qimasman, lekin bu narsaga bilasiz, ko'p ishqiboz emasman-u, lekin men nimani talab qilayotganini bilib turaman, sezib turaman. O'sha uchun agar oldimizdagi maqsad uchun aniq kurashadigan bo'lsak, nasib qilgan bo'lsa albatta maqsadimizga erishamiz deb o'ylayman. O'tgan mavsumda Nasaf jamoasi juda nostabil o'tkazdi deya olmayman, lekin ruhiy tomondan qanaqadir nostabillik kuzatildi. Men o'sha gologrammasini chizib berish harakat qilaman. O'zbekiston Super Kubogiga qadar bo'lgan Nasaf boshqa, undan keyingi Nasaf boshqa. O'yin jihatdan, temp jihatdan, tezlik, bilmadim, maydonda xuddi futbolchilaringiz almashtirib qo'ygandek bo'ldingiz o'sha uchrashuvdan keyin. Bilasizmi, men hozir gapingizni bo'ldim. Mana shu davrga o'sha ham to'g'ri kelyapti. Ya'ni hozir esizda bo'lsa, o'sha Super Kubok mana shu vaqtlarga kelib o'tkazilgan. O'shangacha ham boyagi nostabillik bizda bor edi. Hozir buyilam shu narsa takrorlanyapti. Biz murabbiylar bilan buni xulosa qilyapmiz. Buni ustida ishlayapmiz. Bunga o'zimizni tahlilimiz, xulosamiz borligini o'ylab, nima sababligini harakat qilyapmiz. Chunki e'tibor bo'lgan bersangiz, o'tgan yili ham shu vaqtlarga kelib bizda nostabillik bor edi. O'ylaymanki, endi buni nima uchun gapiryapman? Biz o'zi kuzga borib futbolimizni topa olamiz deymizda ko'p. Balki bu yilgi yaxshi tarafga yana o'zgarib ketar. Chunki bu faqat bu yil emas, o'tgan yil ham, undan oldingi yillar ham takrorlangan edi. Lekin hozir o'tgan yilga haqida gapirdingiz, o'tgan yilga jamoamiz uchun menimcha nostabillik bo'ldi, lekin Superliga masalasida. Da, eng sermahsul mavsum bo'ldi desak ham bo'ladi. Yo'q, so'zsiz Superliga ligasidagi yaxshi ishtirok, kubok g'alaba. Biz hozir agar e'tibor qiladigan bo'lsangiz, jamoamiz bilan 4-chi yil o'zi xalqaro o'yinda o'ynayapmiz-da. Bu Afrikadan boshladik, o'sha finalga o'ynaganimiz. 2 yil guruhdan chiqdik, bu yil ham qatnashamiz. Bu ham jamoamiz uchun katta yutuqda. Lekin barcha yutuqlarni qancha gapirmaylik, barcha yutuqlarni. Bu xalqaro o'yin deylik, kubok deylik, super kubok. Lekin asosiy maqsad, asosiy mendan talab qilinadigan, jamoamizdan talab qilinadigan narsa bu oltin medal. O'sha uchun bizda aniq maqsadimiz bor. Yigitlar bilan buni bilamiz, tushunib turibmiz. O'sha uchun biz kurashamiz. Xo'p, Abduvohid Ne'matov saytimizga yaqinda mehmon bo'ldi, intervyu berdi, YouTube kanalimizga joylangan, tomosha qilishingiz mumkin. O'shanda aynan shu savolni berdim. Nima bo'ldi Nasafga Super Kubokgacha? Keyin nima bo'ldi Nasafga Super Kubokdan keyin? Ya'ni o'yinda ko'tarilish bo'ldi. Endi bu tashqaridan qaraganda balki ichkaridan boshqacha ko'rinadi. Shaxsan bizga, muxlisiga shunaqa ko'rindi. O'shanda Abduvohid aytdiki, biz gaplashib oldik o'tirib, shu murabbiylar shtabi aytdi, bo'ldi endi ketgani ketdi qo'ldan. Qolganini mahkam ushlashimiz kerak. Oldimizda kubok bor, Super Kubok bor, xalqaro maydon bor va o'sha bir necha soat davom etgan ochiq suhbatdan keyin yigitlar o'yinga qaytdi deb aytib o'tdi. Endi meni savolim shundan iborat ediki, gap o'yin masalasida ham emasdik hozir qarayotganda. Bu yerda hozir masalan futbolni shu bir mashhur murabbiyning gapi bor-ku, futbolni yurakdan o'ynaladi. Albatta. Yurakdan o'ynaladi. U Nasaf qaysidir ma'noda yurakdan faqat Super Kubokdan keyin o'ynagandek tuyuldi shaxsan menga. Balki adashayotgandirman. Yo'q, bu bilasizmi, balki mana shu tayyorgarligimiz jarayoniga ham mavsum oldi tayyorgarlik vaqtlari bo'ladi-yu. O'sha narsa ham ta'sir qilishi mumkin. Chunki bu mavsumni boshi o'sha o'yinlar kam, o'rtoqlik uchrashuv o'tkazasiz, kontrol o'yinlar o'tkazasiz, o'ynaysiz.
lekin o'sha me'yoriga yetib kelish, maromiga yetib kelish o'sha qaysidir vaqtdan keyin bo'lishi mumkin-da bu narsa. Chunki jamoada bir-birini tushunish, bir-birini o'yinda yo'lga qo'yish ruhiy tarafdan ham balki o'sha vaqtga keyin to'g'ri kelishi mumkin. Biz faqat nafaqat o'sha Superkubok o'yinidan oldin biz har doim yigitlar bilan, futbolchilar bilan suhbatlashamiz. O'sha nima yetishmaganini yoki qaysi tarafimiz kuchaygani haqida gapiramiz. O'sha uchun vaziyatdan chiqishga har doim harakat qilganmiz. Chunki hozir ham yigitlarga aytamiz, bunaqa vaziyatlar oldin ham bo'lgan jamoamizda. Pasayish yoki sifat kuzatilishi. Sifatdagi me'yoriga yetkazmaslik bo'lishi mumkin, lekin asosiy bu vaziyatdan chiqishimiz kerak. Hozir ham balki shu holatdamiz. Bu endi kubokka chiqolmaganimiz, guruhda qolib ketishimiz bu har birimiz uchun alamli. Bu muxlislarimiz uchun o'zimizga qanchalik oldimizga maqsad bo'lmasa ham kubokni yutish. Lekin bu biz uchun og'ir bo'ldi. Chunki biz har yili kubokni yutganmiz desiz ham bo'ladi. Yutishmas, o'sha guruhdan chiqolmay qolgan davrimizni to'g'risi eslolmayapman men hozirda. Bu kubok musobaqasida eng bir yomon natija bo'ldi desak ham bo'ladi. Lekin maqsadimiz boshqa, maqsadimiz oliy. O'sha uchun o'sha maqsad atrofida biz birlashishimiz kerak. Bu vaziyatdan chiqishimiz kerak. Muxlislarni ham tushunamiz, qanchalik og'ir bo'lmasin, lekin buni qabul qilishimiz kerak. Biz qabul qildik-ku shu yil kubokni yutib. Xursand bo'ldik. Endi bunga ham tayyor bo'lishimiz kerak. Mani fikrim bu. Xo'p, o'tgan mavsumda jamoa tarkibidagi holat, yigitlarni vaziyatga munosabati masalasida 2-3 ta inside ma'lumotlar bo'ldi, lekin men masalan bu haqida yozgim kelmadi. Men xohlagandimki, aynan shuni o'zingizdan so'rayman dedim. Chavesni kelishi va uning maoshini juda ham balandligi mahalliy nasaf futbolchilariga yoqmagani to'g'rimi, noto'g'rimi? Bu yoqmagani to'g'ri, chunki bir o'yinchini olib kelasiz, yordami tegmayaptida, lekin katta maosh to'layapsin. Bu muhitga ta'sir qilishi mumkin. Endi Chavez kelishi maqsadida yana bir oydinlik kiritay oldinga, bu haqida aytganmiz. Chavez kelishidan oldin biz hammamiz o deb hamma qo'l ko'tardi. Boko Junior, San Paulodan o'ynagan o'yinchi O'zbekistonga kelib, menimcha yordami tegsa kerak degan maqsadda biz uni jamoamizga taklif qildik. Bizga eng minna shu o'sha hujumni yakunlaydigan finish beradigan yoki mashhurroq katta klubdan o'ynagan o'yinchi bizga zarurligini sezib uni taklif qilgan edik. Lekin shunga qaramasdan biz buni orqasini strahovka deydimi qo'ygan edik, chunki uzoq mavsumli emas, biz 5-6 oyga uni taklif qildik va jamoa bilan shartnoma qildik. Agar o'zini yaxshi tarafdan ko'rsatsa, biz shartnomani davom ettiramiz degan fikrlarni bildirib, o'sha maqsadda uni taklif qildik. Endi unaqa futbolchini taklif qilishingizdan oldin hamma qo'l ko'taradi. O deydi. Chunki mashhurligi bor. U klublar oddiy klublar emas. Unaqa klubdan taklif qilganingizdan keyin esimda bor, uni kelishi muxlislarga juda katta ishtiyoq, juda katta bir motivatsiya berdi. Biz o'ylagan narsa har doim ham bo'lavermaydi. Chunki bunaqa futbolchilar bilan ba'zida kirib keta olmaslik bu futbolda uchraydigan holat. O'sha uchun uni faoliyatini biz u bilan to'xtatishga qaror qildik. Cho'zmaslikka. Deng javob. Siz aytib o'tdingiz, futbolchilarga ta'sir qilgani, lekin futbolchilar ham buni bilardi, chunki uni biz maqsadimizga yordam beradi, oldimizdagi vazifani yechishga maqsadimizga yordam beradi degan fikr baribir ularda ham bor edi. Chunki oshoqdan olib kelinadigan o'yinchi katta o'yinchi deb hisoblaylik. Hammaga qiziqish uyg'otgandi futbolchilarga ham. Afsuski bunday bo'lmadi. Chunki bunga bir nechta sabab bo'ldi, yengil jarohati bo'lgan ekan. Jarohatdan oldin biz uni o'sha medosmotr qildirganimizda ozgina oyog'ida kamchiligi bor degan fikrni bildirdi. Shartnomasi yo'q, biz hali qo'ymadik. Keyin o'rtada shunaqa to'g'risini aytish kerak, buni shunaqa pauza vaziyat bo'ldi. Biz agar jarohati jiddiy bo'ladigan bo'lsa, sen bilan shartnoma qo'ymaymiz degan fikr ham bildirdik. Agenti bilan kelganda o'tirib suhbatlashib o'tirdik. Bilasizmi nima sodir bo'ldi? Chavez
shartnomasi yo'q futbolchi, bunaqa futbolchi obычно shartnoma qo'ymasdan mashg'ulotga qatnashmaydi-da. U yechindida mashg'ulotga to'liq qatnashdi. Menga ishonmadinglarmi? Kelinglar mashg'ulot o'tkazaman deb. A bu ishni katta futbolchilar shartnoma tuzmaguncha travma olishdan qo'rqib qoladi. Mani travmasi bor deb o'ylayapsizlar deb 2 soat biz bilan yugurdi. Ertasiga ham trenirovka qildi. Shunayapsizmi mana bo'lgan gap. Mana guvohlar bor, futbolchilarning o'zi ham. Biz shartnoma tuzalmaymiz san bilan, oyog'ingda kamchiliklar bor ekan degan masalani ko'tarib turgan joyimizda ana keyin mashg'ulotga kirib ketdi. Shaxmat tilida aytganda ot bilan yurish qilibdi. Ha. Shunaqa trenirovka qildi biz bilan. Endi podkastlar ham qilyapti. Maksimal qatnashyapti. Bizga u bilasizmi ana qilib berdi. Mana menga sомнения qilmanglar deb. Yana o'shanda trenirovkada shunchalik yaxshi harakat qildiki, biz ishonch hosil qildik-da, biz aytdik. Ko'rsatib berdi bizga kasal emasligini yoki travmasi borligini degan yo'l bildirib, keyin shartnoma qo'ydik. Xo'p, 30 ming dollar ko'pmi, kammi uning uchun? Menimcha uncha emas edi, uncha emas edi. Endi aniq summani bilmayman-u, bu 25 atrofida bo'lgan bo'lishi mumkin. Chunki bir yilligi o'sha 300 ga borish kerak degan gaplarni eshitgan edim. O'sha uchun. Nu albatta bizni O'zbekiston uchun bu ko'p edi, lekin boy aytib o'tdim, u darajadagi o'yinchini olib kelish bundan arzoniga bo'lmaydi ham. Bo'lmaydi ham-da. Hozir siz tasavvur qiling, mayli 30 dan o'tib qolgan o'yinchini ham Bokada yo San Paulada o'ynagan bo'lsa, olib kelmoqchi bo'lsangiz, 30 ga ham olib kela olmaysiz. Hozir shunaqa bo'lib ketdi. Endi to'g'risi buni ham ko'ryapman o'zim. O'zimizni futbolchilarni ham o'sha talabi legionerlarnikidan oshib ketdi desak ham bo'ladi. Endi ko'p faqat bitta o'yinchini ko'rsatmaylik, boshqa futbolchilarda ham mahalliy futbolchilarni talabi legionerlarnikidan ba'zi bir ko'p legionerlar kelyapti, ularnikidan yuqori. Chavesning kelishi, finishdagi o'sha yakuniy zarbani beradigan ijrochini bo'lishi kutilgani, lekin bu plan o'xshamagani va buni fonida Nasaf juda ham ko'plab yosh mana hozirgi jabon Kastiyaga bilan yosh paytida kontrakt qilgan. Ya'ni keyin qayta ko'rib chiqilgan bo'lishi mumkin, no u qadar katta tafovut bo'lmagan maosh masalasida. Va qaysidir ma'noda men bu savol Akmalmazga o'ygan berdim. Men kutgandim ochiq gaplashadi deb. Yo'q, Akmalmazga ham taktichni javob berdi. Va bu savolni yana sizga qo'yaman. Nima deb o'ylaysiz? Shogirdlaringizni qaysidir ma'noda o'sha biroz o'z darajasidan pastroq o'ynagani ham o'sha ichki muhitga mana shu narsani ta'sir qilgani bilan bog'liq bo'lishi mumkinmi? Chunki Nasaf doim o'zini kuchli ichki muhiti va tartibli maydondagi va uning tashqarisidagi tartibli harakati bilan ajralib turardi har doim. O'sha balans buzilib ketgandek. Yo, hozir yo'q, qarang, nima bilan baholayapsiz? Biz deylik, mana masalan, men qarang, chempion bo'lmaganmiz. Yo'q, to'xtang. Savollar bermaganmiz. Siz bizni shunchalik o'ringa chiqishimiz kerakini hisoblayapsiz? Biz chempionlik darajasida o'yin ko'rsatishimiz, biz u darajaga bormagan edik hali. Lekin kubok musobaqasida mana men hammasi kerak. Gap kubokda emas. Men XG ni muntazam kuzatib boraman. Eng samarali nima deydi? Golli vaziyat yaratish bo'yicha Nasaf o'tgan yili juda katta farq bilan birinchi o'rinda edi. Xo'p, ya'ni to'pni build up darvozabon orqali yo'qotmasdan olib chiqib ketish koeffitsienti bo'yicha ham eng zo'ri sizlarniki edi. Hujumlarni tempi borasida, qanotlarni aktivligi borasida, ya'ni fullback qanot himoyachilarini hujumga qo'shilishi, umuman hamma tomondan o'yin sifati borasida eng zo'r jamoa Nasaf edi. Bu o'tgan yil ham, bu undan avvalgi yil ham. Men shu tomondan o'lchab aytayapman. Hozir ham men bemalol aytaman. Hozir ham masalan. Ko'p jamoada. Yo'q, unga hech qanaqa e'tiroz yo'q. O'zimiz ham olib boramiz. Deylik, mana men tasavvur qiling. Mana Odilbek biz bilan kelgan. Buni Akmal Mazgavoy deb olaylik. Nasafda katta bo'lgan, shu yerdan chiqqan yigit, jaydari yigit. Men Umar Eshmurodovman. Deylik. Bunga ham to'xtalamiz hali, bu ham alohida mavzu. Ikkalamiz masalan rasa jonimizni beryapmiz. Nasafni puli yo'q payti bor, puli bor payti bor. Masalan, joyi keladi, 4 oylab, 5 oylab yigitlar sabr qiladigan payt bor. Oilasi bor, ro'zg'ori bor, masalan. Va jamoaga pul kelyapti-da, mana Sardor aka chavis. Bu yigit kelyapti, biz ikkalamiz bu yerda hozir arzimagan, endi arzimagan deb bo'lmaydi. Nu bu bilan solishtiradigan bo'lsa, farq kattaligi seziladi, tafovut. Va menga ham, Odilga ham bu Sardor akani kelgani yoqmasligi mumkin-ku. Va bu narsani biz sizni hurmatingiz yuzasidan tashqariga chiqarmagan taqdirimizda ham maydondagi o'yinimizga ta'sir qilishi ham mumkin.
shu ma'noda edi bu savol. Ну, albatta bu boya aytib o'tdim. Insonlik faktori bor-da, baba, hammamiz insonmiz. Albatta, albatta bu narsa ta'sir qiladi. Ta'sir qiladi. O'sha yigitlar ham o'sha futbolchi beradigan kuchni yoki mehnatni qilishyapti. To'g'ri, lekin kam miqdorda oylik olgandan keyin bu narsa, ну, har bir futbolchiga alamli tiyadi. Lekin bu narsa o'ylamayman, muhitga ta'sir qildi deb. Ta'sir u yigitlar ham tushunib turgan edi. Bu narsani tushuntirishga ham harakat qilganmiz. Lekin bitta Chavesda unda ko'proq edi, lekin boshqalari shu yigitlarimiz bilan bir xil darajada edi. Buni o'zlari ham bilardi yigitlar. Xo'p, boshqa legionerlarni o'yin sifati ham bizni mahalliy futbolchilar darajasidami, ya'ni sizni Nasafdagi mahalliy shogirdlaringiz darajasidami, yoki undan pastroqmi? Bir xil darajada degan bo'lardim. Bir xil darajada degan bo'lardim. Chunki o'zimiz futbolchilar ham, mahalliy futbolchilarimiz ham ancha o'sishga erishdi deb bemalol ayta olaman. O'sha uchun boshqa legionerlar, gachavasdan legionerlar, o'sha moliyaviy tarafdan ham yoki o'yin darajasi tarafdan ham menimcha yigitlar bilan bir xil saviyada edi. Lekin hozir shu narsaga urg'u beryapsiz, bu narsa katta futbolchilarga bilasizmi? Mana terma jamoasidagi darajada o'ynaydigan futbolchilarimizga ta'sir qilgani borga, buni o'zim bilardim. Chunki u yigitlar buni oshkora norozidek ko'rsatmasdi-yu, lekin sezilardi. Sezilardi bu narsa, bilardim. Lekin yigitlar bilan bu haqida imkon qadar suhbatlashishga harakat qilardik. Ular ham bir narsani tushunardi, Chavis bizga uzoq yilga kelgan yo'q. Akmal bilan o'ynadi, yana paslar yordamida Nasaf o'sha ikkinchi golni urdi. Ikkinchi golni jamoa urdi va g'alabani naqd qildi. Markaziy bahsda Chavis golni o'sha boya aytib o'tdik, finishni qo'yadigan nuqtaga biz o'yinchi izlaganimiz uchun uni taklif qilgan edik. O'sha uchun jamoamiz ham o'zini strahovka qilib u bilan qisqa muddatli shartnoma tugadi. Yodingizda bo'lsa, siz bilan 3 yil avval suhbatlashgandik, Toshkentda qaysidir bir mehmonxonada kechikmay suhbatlashgandik. Bu mening birinchi video intervyum edi, shuni yozib qo'yib ketamiz. O'shanda sizga bitta savol bergan ekanman, ko'rib chiqdim intervyuni. Legioner tanlash borasida sizni qanaqadir birani boshqacha bir anaqangiz bor. Siz tanlagan legionerlar keyin biz o'zimizni boshqa klublarimiz o'rtasida talash bo'lib ketadi. Legionerni juda ham yaxshi tanlaysiz degan savol bergan ekanman. Lekin so'nggi yillarda mana shu narsa biroz ko'zga tashlanmayotgandek. Yo boshqa odam shug'ullanyaptimi legionerlar masalasi bilan? Klub. Yo, o'zimiz shug'ullanyapmiz. Hozir legionerlar masalasida ko'p gapirdik. O'shalarni moliyaviy tarafdan bu bizga qimmatga tushganligi. Lekin bilasizmi, bir narsani ta'kidlash kerak, bu narsaga ko'p e'tibor qilishmaydi-yu. Lekin biz legionerlarni olib kelib, lekin o'sha xalqaro o'yinlarda foydalana olasiz. Yo, biz hozir moliyaviy tarafini gapiramiz. Ha, bo'l. Xalqaro o'yinlar orqali biz 2 barobar ko'p ishladik-da legionerga bergan pullarimizdan. Buni hech kim hisobga olmadi. To'g'risida legioner olib keldi, ko'p pul berdi deb. Keyin ba'zi bir insonlarda shunaqa tasavvur borki, legioner olib kelsak, bu millionni kontrakt deb o'ylaydi. Bizda unaqa yo'q. Bizda u darajadagi o'yinchilarni olib kela olmaymiz. Endi boyagi qaytmoqchiman, boya gapimga. Bir yil Kalideruj degan o'yinchini olib keldik, bilasizmi? Bilaman. Gol urmadi. Bitta gol urdi play-offda. Bitta gol urmasa, qancha chempionatda ham urgandiru. Ikkitami gol urdi. Lekin o'shanda biz undan ko'p narsa kutgan edik, u ham hujumchi edi. Serbiyalik edi, shekilli serbiyalik. O'shanda biz Afrikada Kankong bilan o'yinimiz ekstra bo'limga o'tgan edi. Ekstra bo'limga o'tgan edi. Sizda bo'lsa 2-2 bo'lib qoldi. 2-2 bo'lib qolgandan keyin ekstra taymda o'ynadik. O'shanda muhim golni urdi. 3-2 biz finalga chiqdik-da o'shanda. Finalga chiqishimiz bizda bu narsani ko'p yozilmadi ham, e'tibor qilmadi. 9 milliard bizga pul ishladi o'sha finalga chiqishimiz. Kaladerushni bitta zarba to'xtatmay bergan zarbasi. Bitta zarbasi. Uniki milliardga ham bormasdi uni. 1 yillik shartnomasida. Keyingi yilda ham mana o'tgan olaylik endi Chavis bilan ham Liga chempioni guruhdan chiqdik. Guruhdan chiqishimiz ham bizga 5 milliarddan ortiq pul ishladi-da. Bu biz legionerlarga to'laydigan pulimizdan 2 barobar ko'proq hisoblanadi-da. Bu taraflarni ko'plar lekin hisobga olmaydi bu narsa. Ba'zida Chavis kelishi bilasizmi, balki da moliyaviy tarafdan qaytir qiyin bo'lgandir. Hozir bizga ko'p Chavisga o'zi urg'u berib yubordik-ku. Lekin
Chavis atrofida boshqa kimdir ham chiqib foyda berayotgandir da kaman dedi. Raqobatni borligi. Chavisni kelishi kimgadir boshqa futbolchimizga yana ham motivatsiya berayotgandir. Yoki bir boshqa legionerdan olib keldik-a biz. Olaylik bir yillik bizda legioner bor edi. O'sha Kalidarovich bo'lganda ham. Lekin men Husaynni ko'proq qo'yardim. Husaynni qo'yardi. Husaynni transfer qilib biz hozirgacha unga ulushimiz bor kerak bo'lsa-da. Hozirgacha. Bu taraflari ham bor-da. Tengakda mana bor har doim. Ha, ikki tarafi ham bor-da. Siz kimnidir olib keldingizda faqat o'shani o'ynataman deb qo'ymaysiz. Boshqa o'yinchini ham o'zingizni yoshingizga imkoniyat berishingiz mumkin. Shunaqa narsani sizga aytishim mumkin, o'sha Kalidarovich masalasida. Ikkita o'yin zaminadan chiqardim, shuning uchun qo'ymadim. Men Husaynni qo'yyapman-da. Husayn har o'yin gol uryapti. O'shanda qaysir o'yinga ko'rsatma berib bo'ldik. Ko'rsatmaga ko'rdi o'yinga o'ynamayapti-da. O'sha yerda o'zida hali biz endi chiqishga mana qilyapmiz, hali ko'rsatmamiz. Kiyinish xonasidasiz. Kiyinish xonasida emas, biz bu yoqda mazadamiz. Hammamiz o'tiribmiz. Mumkinmi deyapti. Endi u ruschani kamroq gapirardi, marka orqali menga perevod qilib beryapti, hamma o'tiribmiz. Ko'rsatma beryapmiz. Men nima uchun sostavda emasman deyapti-da. Keyin bo'ldi, keyin gaplashamiz dedim. Keyin o'yin tugadi, o'yinni yutdik. Marka bilan ikkalasini xonamga chaqirdim-da. Bu nima bunaqa savol berding? Men bunga va'da berganmanmi o'ynashga dedim. E'tibor qilsin dedim, ana yosh bola dedim, 20 yoshli bola dedim. Har o'yin ikkitadan gol uryapti yoki muhim gollarni uryapti. Shuni bilyaptimi? Futbolda bunaqa narsa bor-u, kim yaxshi o'ynasa, yoshi qari farqi yo'q, legioner mahalliy o'ynaveradi dedim, keyin qo'lni ko'tarib tushundi. Chunki Husayn undan 2 barobar yaxshiroq o'ynayotibdi. O'sha mavsum bilasizmi, u qanaqa gollarni urdi, Afrikada manbardir bo'ldi. O'yinga kiritib beradi, 12 daqiqa yuqorida to'p yetkazildi, zarba gol! Hisob ochildi, Nasaf oldinga chiqib oldi. Demak, yuqoridan to'p yetkazib berildi, himoya markazidagilar ikkinchi qavatda Norchay bilan kurashda boy beryapti. U qaytaraz Afrikaga o'ynagan yil, o'sha yil biz ba'ziga kelib ketdik intervyu bilan suhbatlashganda. Uchinchidan shunaqa holatlar ham bo'lganligi endi. So'nggi yillarda ham avvalgidek top legionerlarni olib kelyapman deb ayta olasizmi? Endi mavzu umumiylashtirsak. Nima uchun bizaga shunaqa baho berardi legioner tanlashda adashmasdi deb. Endi boshida adashmaganmiz. Biz oilalik Cherani taklif qilganimizda Cheran, Gevarkyan, Pereplyotkin SSS ko'p. Ну, Gevarkyan keyin Cheran bo'ldi. Endi biz eng toplarni gapiradigan bo'lsak, keyin Marko bo'ldi. O'shalar orqali bizga baho beruvdi-da. Bu superligan eng zo'r legionerlar edi. Da. Lekin o'rtada shunaqalar bo'ldi, baribir o'sha Niudashni transferlari bo'lgan joylari bor. Ularni fonida balki ko'zga tashlanmagan. O'shalarni Gevarkyan yoki Cheran, Markoni fonida ular eng zo'r bo'lganda O'zbekistonda top darajasi bo'lgandan keyin boshqalarga e'tibor qilinmadi. O'sha uchun Niudashni transferlar oldin ham bo'lgan bizda ham. Shuning uchun o'shalar bilan baholanadi. Xo'p, unda nimaga hozir top transferini olib kela olmayapsiz 3 yildan beri? Bu sizga muxlislar tomonidan eng ko'p berilgan savol. Menga ham noqulay hozir buni sizga ochiq savol berish, lekin men buni o'zimning kanalimda yozib yoki Sportsuzda yozib hype qilganimdan ko'ra o'zingizga berganim menimcha adolatdan bo'ladi. Shuncha odamni oldi deb. Bu bilasizmi, biz buni tan olish kerak, ba'zida adashyapmiz o'sha futbolchilarni roliklariga qarab. Roliklariga qaraymiz-u, lekin o'yinlarni topib ko'rishga ham harakat qilamiz. Bu uzun jarayon, buni o'rganishingiz kerak, bilishingiz kerak. Ba'zi bir agentlarga ishonishingiz kerak. Lekin imkon qadar harakat qilamiz o'sha o'yinlarni topishga, rolikka emas, chunki rolikni bilasiz, bu 5 yilda eng yaxshi o'yinlardan olingan roliklar bo'ladi-da. Bizi hamkasimiz Besekan bir gaplari bordi. Agar meni ham roliklarimni yig'sa, men ham Barselonaga o'tishim mumkin, agar rolikdan qarab. Meni rolikimni Sardor emas, o'zim murabbiylarim ikkita veteranskiy o'yindan olib berdi-da. Meniki ham yaxshi chiqqan ekan. Siz ham bir superliga bir jamoasiga o'ta olasiz. O'sha uchun legioner masalasi. Agentingiz yaxshi bo'lishi kerak-da. O'rganishga harakat qilamiz. Chunki oxirgi statistikasi yaxshi bo'lishi kerak. Eng asosiychi bilasizmi nimaga e'tibor qaratish kerakchi? Oldin ham bu narsani aytgan edim qaysidir intervyumda. O'sha futbolchini taklif qilganingizda
jamoamizga kelganda unga imkon qadar sharoit qilib berishimiz kerak. Bizga berganingiz bu intervyu. U tezroq kirishib ketsa, ochilmagan ketish uchun qirralarni ochib, muhit yaratib berishingiz kerak. Uni yaxshi qabul qilishingiz kerak. To'g'ri qabul qilishingiz kerak. Hozir Superliga klublarida shunaqa tendensiya paydo bo'lib qolgan. O'zini darajasidagi jamoalar bilan qanaqa natija qayd etishi muhim emas, lekin agar Nasaf bo'lsa, raqib Navbahor bo'lsa, raqib Paxtakor bo'lsa, ikkisi kuch bilan o'ynaydi. Va keyingi o'yinda charchab qolib, yutqizib qo'yishi hech gap emas. Juda ko'p holatlarda bo'ladi, men kuzataman. Mana shu grantlarga kelganda bor kuchini tashlaydi o'rtaga, ya'ni murabbiylar o'rtaga chiqib ketadi, sakrab ketadi-da, keyin yana yutqizib, yana joyiga tushib ketadi. Aytmoqchi bo'lganim, bu nima bilan bog'liq? Yo, sizlarni yutgani uchun ularga ko'proq nima puli deydi? Mukofot. Mukofot puli. Mukofot puli va'da qilinadimi? Yo, kuchli jamoalarga qarshi motivatsiya bo'lishi tabiiy. Chunki bu futbolchilarning o'ziga ham qiziqda. Bilasizmi, o'sha Nasaf jamoasi oldiga maqsad qo'ygan kuchli jamoa, yaxshi legionerlarni olib kelishdi. Shunga qarshi men zo'r o'ynayman degan, ichida ichki his tuyg'ulari ham bo'ladi. Ichiga o'yinga bo'lgan nastroy ham. Lekin to'g'ri gapni gapirdingiz. Hozir ba'zi bir jamoalarga shu narsa bizga ham ko'rinyapti-da. Shunchalik qattiq o'ynadi-yu. Endi uzoq emas, yaqinda ko'raylik, mana Paxtakor jamoasini bizga qarshi o'ynaganini ko'rib, shunchalik yo'qotishlar bilan ham hamma o'ylovdi Paxtakor jamoasi yutqazadi. O'sha debdi. Endi lekin keyin ketmagan o'yinlarni mag'lubiyatga uchratdi. Tushunarsiz. Bundan tashqari boshqa jamoalar ham ba'zida ko'rasiz, bizga qarshi shunchalik qattiq o'ynaydi-ku. Keyingi o'yinda qasir ko'rasiz, pasayish borligini-da. Bu bilmadim, bu nima bilan bog'liq, balki futbolchilarni o'sha o'zini motivatsiyasimi, balki Nasafga bo'lgan qiziqish, Nasafga qarshi o'ynash, kuchini sinab ko'rish, yoki taklif olishmi? Endi buni ham to'g'ri tushunish kerak. Har qanday futbolchi oldiga maqsadi bor, yaxshi sharoitga ega bo'lgan jamoaga o'ynashni harakat qiladi. Xo'p, lekin hech kim hujumkor futbol o'ynamaydi-ku sizlar bilan. Hamma himoyadan futbol o'ynaydi. Bu ham bir alohida mavzu, bilasizmi? Hozir o'zimizda ko'p jamoalar o'sha mazmunli o'yin, ochiq o'yindan kechiyordi. O'sha uchun yana mavzuga qaytaman. Ko'p jamoalar o'zi bilasizmi, futbolda natija birinchi o'ringa chiqib ketdi-da. Natija. Mana oxirgi chempionat, jahon chempionatini ko'rsangiz ham, o'sha himoyaviy o'yin, tartibli o'yin va natijaga urg'u berish. Bu narsa futboldagi balki o'sha oxirgi tendensiya shu bo'lsa kerak-da. Natija talab qilinib qoldi. Bilasizmi, daje Real Madrid ham oxirgi o'yinlarini ko'rsangiz, ochiq o'yindan yoki chiroyli o'yindan kechib, futboldan kechib natija uchun o'ynayapti. Shunga mana shu narsa menimcha futbolga bekorga aytishmaydi, asosiy natija debdi. 10 ta kubokni yutsangiz ham sizdan chempionlikni kutadi. Tushundingiz. O'sha uchun ba'zida yaxshi o'yiningizdan ham kechishga harakat qilasiz. Lekin o'zingizga xohlaydigan, o'zingizni istaydigan o'yiningizni baribir ko'rgingiz keladi-da jamoangizda. Mana men natija deymiz, natija mendan kutyapti, lekin jamoam sifatliroq o'ynashini degan ichimda anaqa bor-da, talab bor-da o'zimga. Bilasizmi? Mana bilaman chempionlikni kutyapti, lekin baribir jamoam chempion bo'lsa ham shu faqat yotib olib chempion bo'lsin emas, futbolliroq, sifatliroq o'ynab chempion bo'laylik degan menda. Xo'p, mana qarang, bundan 3 yil avval siz 1-1 3-ta markaziy himoyachini bilan o'ynashni sinab ko'rishni boshladingiz. Bundan 3 yil avval boshladingiz. O'tgan yili me'yoriga chiqardingiz. Mana bu yil ham asosiy o'yin sxemasi, ayniqsa Osiyo Chempionlar Ligasida bu juda ham yordam berdi. Tezkor maydon, tezkor vingerlari bor, o'yinni o'ziga oladigan zo'r legionerlari bor qarshi jamoaga o'sha son jihatdan ustun bo'lib markaziy himoyadagi yigitlar. Juda ko'p vaziyatda kuchli raqiblarni mahkam ushadi markazda, himoyada va bu bilan birgalikda siz vingerlarni tezligi, umuman ijrochilar mahorati evaziga, ya'ni to'ldira oldingiz-da o'zingizda unaqa top igrok yo'qligini, o'yinchi yo'qligini. Va sezyapsizmi, hozir Superligani deyarli barcha jamoalar, Paxtakor, Sug'diyona, Neftchi, Andijon, ko'p hozir balki eslamayotgandirman, mana shu tendensiya ketib qoldi biz Superligamizda. 3 ta markaziy himoyachi bilan o'ynash. Shu yil Qizilqum jamoasi bizlar bilan o'yinda, bilasizmi, ketdi o'ynaganda. Ungacha 3 ta o'yin yutdi, 4 ta himoyachi bilan o'ynayapti. Sizlar kelganda 3 ta bilan o'ynadim. 3 ta o'ynayapti-da. Bu ba'zi nimagadir. Endi bu bizani o'yinimizga balki baho berilganidir uchun. Endi
uchta himoyachi bo'lib o'ynashchi, bu narsa ham zamon futbolida yaxshi natijalarga olib kelyapti-da. Asosichi o'yinchilaringizning imkoniyatiga bilishingiz kerak. O'sha qaysi sxema sizning o'yinchilaringizga to'g'ri keladi? O'sha vaqtga kelib bu narsaga e'tibor qaratishingiz kerak. Nima uchun hozirgi futbolda ham bu sxemada ham jon bor deyapman? Chunki buni Inter misolida ko'rishimiz mumkin-da. Inter ancha yildan beri bu sxemada o'ynaydi. O'shanga qarab o'yinchilarni taklif qiladi, oladi, o'sha sxemaga qarab. Akademiyadan boshlanadi. Undan voz kechmayapti. O'tgan yili agar esingizda bo'lsa, City bilan finalga o'ynadi. Finalda ham bu sxemani ustunligi borligi ko'rindi-da. Realizatsiya bo'lmay qoldi. Da, da. O'sha uchun aytmoqchi bo'lganim, o'sha qaysi sxemada siz ko'ryapsiz? Yoki o'sha kunga kelib siz qaysi sxemada o'yna olishingiz mumkin? O'sha uchun har bir sxemaga tayyor bo'lishingiz kerak. O'tgan yili uchta sxemaga o'ynaganimiz uchun sizda esingizda bo'lsa aytgan edim, balki kimgadir aytgandim. Agar Ali Qulov, Umar Ishmurodov, G'olib G'aybuldayev, Alibek Davronov bo'lsa, jamoa tarkibida ular maydonda bo'lishi kerak. Bunaqa top o'yinchilar bo'lish kerak. O'sha uchun imkon qadar ularga pastraysa qilishga harakat qiladi. Chunki to'rtta bunaqa kalibrdagi ijrochingiz bor. Da, da. O'sha uchun ularning ikkitasi zaxirada o'tirishi ham noto'g'ri-da. I keyin bilasiz, bizda Dilshod Saidov bo'lardi, Zafar yoki Sherzod Nasrullayev, bular hujumga qo'shilishni juda ham yaxshi ko'radi. Ularga qolsa, hujumda o'ynasa-da, qaytmasa-da, oldida yuraversa-da, Sherzod Nasrullayev deydi odatda. O'sha narsalarni hisobga olardik. Bu yil o'ynaganimiz, biz asosiy jamoaga taklif qilganimizda tur 3-3 sxemani ko'zlab taklif qildik jamoaga o'yinchilarni olishda. Har bir pozitsiyada harakat qildik. Alternativ. Ikkitadan o'yinchi bo'lishki deb. Bu uchun rahbariyat bizga imkoniyat yaratib beryapti. Yaratib berdi ham hozir mana shu o'yinchilarni olishimizga. Da, men oldin ham aytib o'tdim, biz top darajadagi o'yinchilarni olmadik, ishlamasak baribir bo'lmaydi deb fikr bildirdim yilni boshida, bilasiz. O'sha uchun biz sxemamiz 4-3-3 ga urg'u bergan edik, lekin mavsum oldi o'sha o'yinlarimizda tayyorgarlik jarayonimizda Kenjabayev jarohat olib qaytdi Turkiyadan. Birinchi o'yinda esingizda bo'lsa, Oybek Bozorov yelkasini travma oldi. Berdagi Alayim bilan o'yinda edi mana. Super Ligasida. Biz ikkita qanotni yo'qotdik. Ikkita qanotni yo'qotganimizdan keyin o'zgartirishga yana majbur bo'ldim. O'sha uchun yana uchta sxemaga unda Sherzod Nasrullayev ham yo'q edi. U ham jarohatda edi, bilasiz, terma jamoa bilan jarohat bilan yurdi, o'ynadi, o'ynamadi. O'sha uchun o'sha vaziyatga kelib qo'limdagi o'yinchilarni borligidan foydalanib sxemaga o'tgan edi. Xo'p, mana hozirgi tanaffusdan keyin o'z umuman Ro'ziqul Berdiyev uchun 4-3-3 yoki 3-4-3 qaysi birida o'ynash xotirjamroq, mana bu yerda xotirjamroq bo'ladi. Endi oldingi safar sizga aytdim-mi? Chunki buni esdan chiqarmayman-da. Menga 3ta o'ynayotgan paytim so'raganingizda 3ta menga ma'qul deb fikrni bildirdim. O'tgan safar. Xo'p, bu yil endi 1 yil o'tdi, ko'p o'yinlarni ko'rdingiz, xalqaro o'yinlarda ishlab ketdingiz. Hozir asosiy o'sha o'ylagan sxemamiz bo'yicha yigitlarimiz hammasi o'sha stroyda. Hammasi jamoa bilan mashg'ulot o'tkazyapti. O'sha uchun o'sha bazaviy sxemamizdan o'ynashga harakat qilyapmiz. Agar vaziyat qaysidir ma'noda bir o'zgarib qolsa, qaysidir o'yinchimiz qayerdadir kelib qolsa yoki raqib jamoasini o'yiniga e'tibor qaratib o'sha sxemamizni shakllantirishimiz mumkin. O'sha uchun mana mashg'ulotlarda bu sxemada ham, bu sxemada ham imkon qadar har bir harakatni yigitlarga yetkazishga harakat qilamiz. Timur aka Kapadze bilan suhbatlashganimizda bitta juda ham zo'r gap aytdilar-da. Hozir Superliganing ayrim jamoalari bir o'yin vaqtida 30% o'yinni 30% chali ham hujum qilmayapti. Ya'ni o'yindagi harakatlarning 30% hujumga o'tish bo'lsa, 70% himoyalanish ustida ishlayapti. Bu bizning futbolimizga ikkita katta zarar keltiradi. Birinchisidan futbolchi o'smaydi, chunki hujumkor o'ynaganda futbolchini qirralari ochiladi, u ko'proq risk qilishga o'rganadi, tavakkal qilishga majbur bo'ladi, chunki hujumga o'tyapmiz. Nimadir taklif qilish kerak. Himoyada o'ynaydigan jamoalarda futbolchilarni shaxs sifatida, I+ futbolchi sifatida o'sishi juda past bo'ladi. Shuni evaziga bugun bizda hujumchi yo'q, bugun bizda playmaker yo'q. Shuning uchun bugun bizda Superligada qanot vingerlari masalasi juda ham tarqoq.
şu 5-6 yıl avval yigitler top derecede turuşdu. O'shaning uchun ham bizda Cherandan boshqa alternativ bo'lmayapti Superliga g'olibligi uchun deb aytgan. Timur Kapadze ham bilsiz shu hujumkor futbolni yaxshi ko'radigan murabbiylardan va u bu narsani bizga intervyu bizga bergan intervyusida Dangalda aytgandi. Shu joyini qo'yib ketamiz yoki intervyuni o'zini qo'yib ketamiz, tomosha qilishingiz mumkin. Siz bu fikrga qanaqa qaraysiz? Himoyaviy futbol o'ynash zararga futbolchilarga qanaqadir zararga ishlaydimi? Bu murabbiylarning ham talabiga ko'p narsa bog'liqda bu narsa. Agar boyaga siz aytgandek faqat himoyadan natijani hisobga olib, o'sha uchun bu narsani chegaralab qo'ysa yoki ramkaga solib qo'ysa, bu narsa albatta ta'sir qiladi. Chunki o'sha siz aytgan shaxslar yoki o'ziga oladigan o'yinchilar tashabbusdi yoki o'sha dribling ishlatadigan o'yinchilar trenerni talabi bo'yicha o'sha narsasidan imkoniyatidan kechadi. Majbur bo'ladi, o'zining kuchini jihatini yo'qotishi. Majbur bo'ladi. O'sha uchun bu trenerlarning ham talabiga ko'p narsa bog'liq. Hozir ta'kidlab o'tdi, haqiqatda o'sha hujumkor o'yinchi, hujumda yakunlaydigan, yaratuvchanlik o'yinchilar bizda kamayib boryapti. Buni o'zim ham tan olishim kerak. Bu ko'p mentalitetimizga ham bog'liq narsada. Qaysi ma'noda? Chunki biz shunaqamiz, futbolchilarimiz haqida gapirmoqchiman. Biz o'zimizga olish vaziyatni, mas'uliyatni olishga biz qo'rqoqmiz yoki bir uyatchangroqmiz. Bilasizmi? Bu narsa bizning mentalitetimizda bor narsada. Ko'p futbolchilarimizga aytaman, o'sha imkoniyati bor, talanti bor shu narsaga. Kuchi yetadi. Lekin shu narsani o'ziga olish, bajarish yoki ko'rsatib berishga o'zida kuch topolmaydi-da. Bilasizmi, shu narsa ham ta'sir qiladi-da ba'zida. Keragidan ortiq odobli. Odobli-da, biz odoblimiz-da, juda tartiblimiz-da. Jose Mourinho'ni zo'r gapi bor-u, odobli yigitlar bilan siz olqishni olasiz, surbet yigitlar bilan sovrin yutasiz deydi. O'sha uchun qaysidir futbolchi bir futbolchimizga ham gapirdi-ki, sen ozgina surbetroq bo'lgin deb. Endi ta'kidlab o'tmaylik, sancha odobli bo'lishing shart emas maydonda. Nagliroq bo'l ozgina. Endi futbolda bu narsa bo'lish kerak-da. Futbolchida hatto bu narsa yetishmayapti. Yigitlarga yetkazishga harakat qilasiz, lekin o'sha tarbiyamizmi, mentalitetimizmi ta'sir qiluvdi bu narsaga. Bo'lmasa-chi, bizda talentlar, iste'dodlar boshqa joylarga nisbatan ko'proq deb o'ylaymanda. Lekin mana shu tabiatimiz ozgina bizga xalaqit qiladimi deyman ba'zida. Ayniqsa terma jamoalar o'ynagan sezilib qoladi arablarning fonida yoki boshqa. Arablardan yoki Eronlardan agar talent iste'dod darajasida qarasak, biz ulardan yuqoriroqmiz. Realizatsiyasiga kelganda, именно o'sha ruhiy tarafdan. Bizda endi buni ana qilaylik, mana agar kuchliroq guruhga tushib qolsak, biz boshlaymiz birdan o'lim guruhiga tushdik debdi. Ikkinchi o'rin bilan chiqsak, kim bilan o'ynaymiz deb tabiatimizga bog'liqmi bu narsa? Yoki futbolchilarimizni olaylik, kuchli jamoa bilan o'ynasa, "O'h, bular juda kuchli-yu, Yevropada o'ynaydi" deymiz. Bizlar ham Yevropada o'ynayapti. Biz kamchiligimiz yo'q. Mana shu tabiatimiz ham, mentalitetimiz ham ko'p narsani bizga chegaralab qo'yyaptimi deyman-da ba'zida. Endi bu o'zimni fikrim. Xo'p, boyaga avvalgi savolni davomini bermoqchi edim. Mana bu ham shunga borib taqaladimi deb o'ylayman-da. Mana Osiyo Chempionlar Ligasida Nasaf qo'shtirni olishdi, quturgan futbol o'ynadi. Raqiblari juda katta edi. Mana masalan Qatarning chempionini qarshida mazasini qochirib tashladi Nasaf. O'sha o'yinda agar men o'sha statistikani to'g'ri o'ynab qilgan bo'lsam, Chempionlar Ligasi darajasida o'ynadi Nasaf. Chempionlar Ligasining guruh bosqichi darajasida o'yin ko'rsatdi. Ya'ni sifat, braklanish yo'q, brak juda kamligi, o'sha diagonal paslar, hujumga chiqish tezligi juda ko'plab faktorlarda Chempionlar Ligasi darajasida o'yin ko'rsatdingiz. Va yana Superligaga qaytilyapti-da, yana duranglar. Men o'ylayman, balki bizni hozirgi Superligamiz shu holatga kelyaptiki, hujumkor o'ynagan jamoa bab qoqilyapti. Kim himoyadan o'ynasa, kim ehtiyotkorroq o'ynaydigan bo'lsa, shu jamoa yutqizmay ketayotgandek tuyulyapti. Ayniqsa Osiyo Chempionlar Ligasida, masalan, boshqa mamlakat futbolida bunaqa futbol o'ynalmayotganiga 10 yil bo'ldi. Ya'ni men tanqid qilmoqchi emasman ayrim jamoa muxlislarini. Rostdan ham to'g'risini aytish kerak, bunaqa futbol o'ynalmayotganiga 10 yil bo'ldi. Hatto arablar bunaqa futbol o'ynamaydi. Ya'ni yaxshi legionerlar olib keladi, shularning atrofida quradi jamoasini. Va Osiyo Chempionlar Ligasidagi va Superligadagi Nasafning farqi ham mana shu joylarda seziladimi? Bu narsada men ikkita fakt aytgan bo'lardim. Bunaqa o'yinlarda o'zi futbolda shunaqa gap bor-ku.
ko'p tayyorgarlik ko'rsatish ham shart emasdi. Futbolchilarning o'zida motivatsiya bo'ladi bu darajada. Yonadi. Yonadi. Bu darajada o'ynash, Liga chempionatida o'ziga ko'rsatish, chunki bu Liga chempionatidagi har bir o'yindagi darajasini ko'rsatgani bu o'zi uchun reklama. Ularga rolik kerak emas o'zi. Chunki har bir tayyor material, har bir futbolchining maqsadi bor, yaxshiroq jamoaga borib o'ynash, yaxshiroq moliyaviy tarafdan yutuqlarga erishish degan maqsad bor-da. Bu uchun reklama bo'ladigan joylarda bular. Bilasizmi, katta o'yinlar. Katta o'yinlarda ko'p nastroy ham qildirish shart emas yigitlarni. Bu narsani o'zi tushunadi. Bu bir tarafi. Ikkinchi tarafi, mana Al-Sa'd haqida gapirdingiz yoki Liga chempionatida. Liga chempionatidagi har bir jamoa nasab bilan o'ynaydimi, boshqa bilan o'ynaydimi, hujum qilishga harakat qiladi. O'zini o'yinini qiladi. O'zini o'yinini. Futbolda aytishadi-ku, o'ynagani ham beradi, o'zi ham o'ynaydi. Mana shunaqa jamoalar. Ularda mana arab futbolidan olaylik, legionerlarni taklif qiladi, hujumkor legionerlarni taklif qiladi. Hujum qilinglar deydi. Saviyali darajadagi o'yinchilarni olib keladi. O'sha uchun ba'zida biz o'sha o'yinlarga o'yinimiz yorqinroq chiqadi. Chunki sizlar ham o'ynab, ham o'ynagani beradi, yani jamoa. Shunaqa. Mana oxirgi futbolimizni olaylik. Mana Abram bilan biz o'ynadik yaqinda. 3-3. Chunki ikkalamizda ham futbolimiz hujum qilaver degan narsa bor-da. Hujum qil. Qani boshqa jamoalarda bu hisob bo'lmadi. 3-3lik o'yin o'ynalmadi hech kimda. Chunki ikkita jamoani ham shu hujumga e'tibor qaratishi, ochiqroq o'ynashi mana shu natijaga olib keldi. 3-3ga olib keldi. Ular hujum qiladi, biz hujum qiladi, yotib olaylik, natijaga o'ynaylik degan vaqt cho'z. Biz maqsadimizga erishmadik, lekin futbolimizdan ham kechmadik-da. Kechmadi. Kecha Andijonda yotib olmadik, 10 ta bo'lib ham udalendandan keyin ham yuringlar deb hujumchilarni tushirib, hujum qilishga o'z tarafimizga oltirishga harakat qildik. Bundan jabr ko'rdik. Lekin ba'zida kechkingiz kelmaydi-da o'zingizni o'yiningizni. Mana futbol tendensiyasi deyapmiz, himoyaviy futbol, natija deb. Yana qaytaman, o'sha o'zim xohlagan futbolni o'ynashini xohlayman-da ko'p. Bu o'zi aslida balki to'g'ri hamdir. Endi to'g'ri deymiz-ku, lekin boyagi asosiy maqsadga, asosiy talabga borilaveradi-da hamma talab. Yo, endi o'lchov qanaqa bo'lishiga bog'liq-da. O'lchov qanaqa bo'lishiga bog'liq. Qanchalik futbolist yorqin bo'lmasin, futbolingiz yorqin bo'lmasin, qanchalik ochiq bo'lmasin, mazmunli bo'lmasin, lekin talab qilinadigan narsa bor-da. O'tgan mavsumda Paxtakorni juda yomon ishtirok etib ham yakunda Superliga oltin medallariga ega chiqishini 3 ta so'z bilan ta'riflang. Boshqalarni tekis yo'lda qoqilgani. Ho, 3 ta so'zga sig'dirdingiz. To'g'ri-da. Ha, Paxtakor chempion bo'laveringlar degan nastroyda o'ynadi desak ham bo'ladi-da, boshqalar qoqilaverdi. Bizga o'zinglar, o'zinglar aybdorsizlar deganday qildi. Ba'zi bir joyda mendan so'raldi. Nima sabab bo'ldi? O'zimiz aybdormiz. Yillar undan oldingi yillar olaylik. 2 ta o'yin yutsak chempion bo'lardik. Ya'ni 2 ta o'yinning bittasi Qarshida edi. Qarshida Neftchi bilan yutqizgan. Neftchi deganingizga Vitaliy Levchenko dangal mehmoni bo'ldi O'zbekiston. Va siz bilan o'sha o'zaro 2 ta o'yin bo'ldi-ku. Bir marta bu yerda Neftchi sizlarning oyog'ingizdan chalib ketdi, chempionlik poygasidan chiqardi. Keyin yutqizmay kelayotganda sizlar ularni mana shu yerda revansh oldingiz. Relsdan chiqarib yubordingiz. Xo'p, mana shunaqa deymiz. Aynan shu joyini qo'yib ketaman qirqmasdan, ishlab chunib olishingiz uchun. Levchenkoning fikrini so'zma-so'z aytaman. Ro'ziqulberdiyev va uning Nasaf jamoasi O'zbekistondagi eng yorqin o'yin namoyish etadigan jamoa. Murabbiyini imzosi ko'rinib turadi, futbolchilarining klassi darrov ko'zga tashlanadi. Meni hech qanaqa o'sha uchrashuv oldidan revansh olish yoki shunga o'xshash fikrim yo'q edi. Biz o'z o'yinimizni qildik, ular o'z o'yinini qildi. Xo'p, bu endi murabbiyini juda chiroyli gapirdi. O'tgan yilgi o'yin. Neftchini yaxshi ketayotgan paytida bu yerda Nasaf yutdi Qarshida. Biz yutgan o'yinda sizlar yutdinglar va Neftchi birinchi mag'lubiyatidan keyin ketma-ket ochko yo'qotishni boshladi keyin. Ya'ni oddiy jamoalar bilan ochko yo'qotib ketaverdi. Vaholanki u turnir jadvalida chempionlik uchun eng yaxshi imkoniyatga ega bo'lib turgandi bu yerga kelgunga qadar. Va o'shanda men Neftchi ustoziga savol berdim. Ro'ziqulberdiyev bilan o'zaro ikkalinglarni o'yin uslubingizlar, futbolga qarashinglar olov bilan suvdi. Siz hujumda maksimal naf chiqarish harakat qilsangiz,
Levchenko aynan himoyaviy futbolni tendensiyaga aylantirdi O'zbekistonda qisqa muddatda. I himoyaviy futbol tartibli himoyalanish plus tezkor qarshi hujumlar. Agar shundan keladigan bo'lsak, Levchenko va Berdiyev o'rtasidagi ikkita katta jangni ko'rdik. Ikkalasi ham qarshida bo'ldi. Bu o'ziga xos yangi keskinlikni paydo bo'lganini anglatadimi yoki yo'q? Siz uchun. Yo o'sha revanshdan keyin o'rtada hech narsa qolmadimi? Yo'q. Keling, to'g'risini ayting, revansh o'rnida qabul qildingizmi yo'qmi o'sha uchrashuvni? O'tgan mavsumdagi Neftchi bilan bo'lgan bahs. Yo'q, bilasizmi, biz Neftchi bilan o'ynaganimizda ikkita tur bor edi, yutqizganimizda. Lekin biz o'tgan yili ularni yutganimizda hali tur ko'proq edi. To'g'ri, lekin bitta fakt bor. Neftchi mavsum davomida yutqizmay kelyotdi, lekin o'sha uchrashuvda mana sizga to'xtang, mana sizga javob beray. Neftchikanikini jumlasini tugatib qo'yaman. Aynan o'sha uchrashuvdan keyin jamoamizdagi ruhiy holat juda yomonlashdi va bu ruhiy holatdan jamoani olib chiqib ketadigan yaxshi yetakchi futbolchi yo'qligi ko'zga tashlandi va bu bizni mavsum oxirigacha quvib keldi deb aytilgan. O'sha intervyuni ham qo'yib ketaman parchasini. O'zingiz tomosha qilganingizda o'zingiz ham to'g'ri aytayotganini tushunasiz. Ya'ni qisman ana shu mag'lubiyat ta'sir qildi Neftchini relsdan chiqib ketishiga. Yo, revansh degan so'zni siz o'sha uchrashuvdan olib deb qabul qildingizmi deyapsizda? Bu revansh deb qabul qilmaganim sababi chunki hali o'yin ko'p edi. Neftchida imkoniyat bor edi chempion bo'lishga. Bizni mag'lubiyatimizdan keyin ham ularda imkoniyat ko'proq edi. Esingizda bo'lsa, Toron bilan zapas o'yini bor edi. Buni ham yaxshi eslayman. O'sha uchun uni revansh deb qabul qilmadim. Chunki biz lekin bu yerda bormidi o'sha mag'lubiyat alami? Mag'lubiyat faqat manda emas, butun muxlislarimizda bor, chunki Neftchi bizni oltin medalsiz qoldirgan o'yin bizda yutib ketgan qarshida degan xulosa hammamizda bor. Buni o'zidan chiqarib bo'lmaydi. Lekin Levchenko haqida aytishimiz kerak. Levchenkoni men faqat O'zbekistonga kelganida emas, men uni qarashlasini Andijonda kechirasizlar, Tojikistonda faoliyat olib borganda ham kuzatganmizda. Bir necha yil chempion qilgan, jamoasini liga chempionatida yaxshi o'yinlar o'tkazgan. Chunki uni o'zini qarashi bor. Buni Inter misolida Levchenkoni qarashini taqqoslashingiz mumkin. Birma-bir hammasi. Sxemasi ham, o'yinchilarni taklif qilishi ham, tartibli o'ynashi ham, ikkinchi zonadagi tezligi, sabr qilishi ham, to'pni nazorati ham, to'g'ri, futbolchilarning darajasi ko'p narsa bog'liq, lekin qarashi, futboldagi sxemasi o'sha misolida ko'rishimiz mumkin. Bir yil, bir yarim yil ichida bu darajaga chiqarish ham uni mehnatlari, albatta, shtabining mehnati. So'zsiz. Buni so'zsiz tan olish kerak. Tan olish kerak, chunki bu sxemada eng yaxshi o'ynatadigan shular. Bu sxemada ko'p o'yinchiga jamoalar harakat qiladi, lekin O'zbekistonda bular shu sxemani juda ham mukammallashtirdi. Model qildim. Mukammallashtirib, boshqa sxemaga o'tmaydi ham. Kerak bo'lsa raqib o'zgartiradi. Bo'lsa tavakkal qiladigan darajada ham boshqa sxemaga o'tmaydi. O'sha sxemasidan kechmaydi. O'sha sxemani mukammallashtirib olgan. O'sha uchun hozirgi natijalari ham, to'g'ri, sini tan olish kerak, yaxshi natija ko'rsatyapti-da. 6-chi yo 8-chi o'rinda yurardi Neftchi. Hatto Pro Ligada ham yurib keldi ancha. Pro Ligada yuribdi. O'sha uchun o'rtamizda hech qanaqa bir unga nisbatan aniqi yo'q. Lekin o'sha biz 2-0 da yutganimizdan keyin ba'zi bir trenerlar shtabidan bizga norozilik bildirdi. O'shanda ozgina ko'nglimiz xira bo'ldi. Ya'ni maydon maydondan keyin o'sha tasavvur qiling, siz hech kimga yutqizmay kelyapsiz-da. Asosiy raqibingizga 2-0 yutqizib qo'ydingiz. Bu narsa keyinchalik ham ruhiy tayyorgarligiga yoki jamoaga ta'sir qilgani, boshqa jam o'yinlarga ham ko'p yutqizdi-da. O'sha o'yindan keyin ba'zi bir narsa bo'ldi, balki buni kimdir bilgandir, bilmagandir. Yordamchi murabbiyisiga qo'l uzatganimda, men bilan qo'l tashlaman dedi. Keyin jahlim chiqdi, sen nima qilyapsan deb. Bu haqida Levchenko haqida ham so'raldi menimcha o'sha o'yindan keyin. Chunki bu ular uchun alamli qabul qilib oldi-da. Keyin men yordamchim undan borib, uni yordamchisidan so'rab, sen nimaga glavni trenerimizga qo'l bermading, tabriklamading desa, nima uchun o'yindan oldin meni oldi, bizani oldimizga kelmadi, biza bilan so'rashmasdi. Bunga man abyazim emasman borishga o'yindan oldin. Shuni men borib ular bilan so'rashim kerak ekanda. Mana shunaqa holat bo'ldi-da. Endi bu oddiy o'yindan kattaroq o'yin bo'lib ketdi. Ha, shunaqa, shu intriga ko'payib ketdi-da. O'shandan keyin
murabbiyimiz borib so'raganda, shunaqa bo'lmadi. Kecha bizga projektor yoqib bermadinglar, maydonga suv qo'yib bermadinglar degan narsalarni gapirdi-da. Lekin ular shu narsani bilish kerak edi, tan olish kerak edi. Biz 3 kun oldin Al-Saadni ham osongina yutgan edik. Biz o'sha paytga kelib eng yaxshi holatda edik-da. Nechki qanchalik yaxshi bo'lmasin, biz eng pek holatdamiz. Chunki 3 kun oldin Al-Saadni 3-1 yutdik. O'yinchilarimizda charchoq bor. Lekin kayfiyat zo'r. Lekin kayfiyat zo'r, motivatsiya zo'r. O'shani hisobida biz yengil o'ynab ularni o'tib ketdik. Da, ularga bu narsa qiyin bo'ldi, og'ir bo'ldi, ta'sir qildi. Mavsum oxirigacha ta'sir qildi bu narsa-chi. Chunki hech kimga yutqizmay kelyotdi menimcha. Paxtakorni 2 marta yutdi, Navbahor bilan Durang'ni yutdi. Hech kimga yutqizmayapti. Sizlarni yutdi o'zi yutdi. Ha, Nasafni yutdi. Zo'r qarang, o'sha agar o'sha o'yin ular bizani bizaga o'sha charchog'imizdan foydalanib bizani yutganda Turon bilan qoldirilgan o'yinni yutsa, ular tamomiy 4 ochkolar oldinda bo'lib ketardi. Shunaqa. O'sha burilish nuqtasi bo'ldi. Buni Levchenko ham tan oldi intervyuda. Ha. Uchun buni og'irroq qabul qilgandir deb o'ylaymanda. Lekin sizga va sizning jamoangizning o'yin uslubi haqida bu O'zbekistonning eng kuchli jamoa va eng sifatli futbol aynan mana shunaqangi jamoalar bilan o'yin shaxsan menga murabbiy sifatida qiziq. Lekin hech qanday keskinlik yo'q, hech qanday revansh degan so'zni ishlatmang. Bizda o'sha sportchi haqiqiy professionalizm deb aytib o'tdim. Uni o'zi O'zbekistonga kelishi ham yaxshi tarafdan bo'ldi, bilasizmi? Bizga plus bo'ldi futbolimizga. Ha, futbolimizga o'sha murabbiylik o'zini qarashlarini olib kirdi. Neftchiday jamoani bilasizmi? Yana oldingi davrini eslatib, davriga qaytayotgandek bo'lyapti. O'sha uchun bu narsa juda ham muhim. Bu narsa muhim. Chunki Farg'onaga bu narsa kerak edi. Yaxshi stadioni bor, muxlislarni bilasiz. Dahshat. Vodiyda dahshat. Dahshat. Bu uchun bu juda ham yaxshi holat bo'ldi. Qanchalik biz olaylik, raqib bo'lmaylik, lekin voyaga yetganingizda futbol o'z yo'lida bu hayot o'z yo'lida. O'sha uchun ba'zi bir trenerlarni taqqoslaydi. Trenerlar jangi deb aytishadi. Bunga ko'p e'tibor qaratmayman men. Chunki trener o'z darajasini ko'rsatib bo'lganmi, hech kim bilan taqqoslash shart emas uni. Uni jamoasini o'yiniga qarab baho berish kerak. No, albatta, u natijasiga, o'yiniga qarab baho berish kerak. Xo'p, Jaloliddin Masharipov bundan bir necha yil avval bizga bergan intervyusida bitta gap aytgan, bu Nasaf futbolchilarini ko'pchiligiga yoqmagan. O'shani ham iqtibosini qo'yib ketamiz mana shu yerga. Mana siz sizga uni tushuntirib beraman. Mandan so'raydi Nasafda o'ynaydigan ukalarimiz, aka mana shu jamoadan taklif bor, aka mana bu jamoadan taklif bor. Nima deysiz, maslahat bering, siz o'ynab yuribsiz deb so'rashadi. Men ularni hammasiga bitta gap aytaman. Bormi, o'yna olmaysan. Nimaga? Chunki sallaga Ro'ziqul aka shu darajada harakatingni kesib yozib belgilab berganki, yugurib bersalaring bo'ldi. Sallani hamma narsa hisobli o'lchovli. Bu yoqqa kelsang, arablarga kelsang, unaqa narsa yo'q. O'zing qopta olasan, o'zing tortasan, o'zing aldab o'tasan, o'zing ochilishing kerak, ham pas berishing kerak, ham o'zi o'ynasang 40-45 daqiqa o'ynaysan boshlanishiga, 30 daqiqaga tushadi o'ynamasang. 20 daqiqa keyin 6 oydan ketqizib yuboradi. Unaqa sizlardagi bitta murabbiy yo'q. Bittagi murabbiy tilini ham tushunmaysan sen. Sali ketmalaring, shuning uchun ham deydi. Shuning uchun ham deydi. Nasafdan ketgan birorta futbolchini menga ko'rsating, Nasafdan yaxshi o'ynagan. Yo'q unaqasi. Bu Jaloliddin Masharipov fikri, terma jamoamiz a'zosini. Bu fikrga munosabatingiz qanaqa? Bu juda ko'p Nasaf futbolchilariga yoqmagan gap. No, lekin agar statistikani olib qarasangiz, men birorta futbolchini ko'rmadim, hali Nasafda o'ynaganidan yaxshiroq boshqa jamoada o'ynaganim. Boshqa chempionat bo'ladimi, boshqa klub bo'ladimi, unaqasi yo'q. So'nggi 10 yil ichida men ko'rmadim. Shunday desam bu maqtanganday bo'lib qoladi-yu, lekin men har doim aytganman, jamoa o'yin bo'lish kerak. O'sha tarafdoriman-da men. Tarafdoriman. O'sha uchun balki o'sha imkoniyatidan yo bizda ko'rsatgan o'yinidan yuqoriga sakramagandir hech kim. Yo'q, unaqasi yo'q. Da. O'sha uchun Jalolni ham gapida jon bor. Chunki bizda jamoa o'yinga e'tibor qaratiladi-da. Даже Геваркян, Черан davrida ham shu narsaga e'tibor qaratardi. Ba'zi jurnalistlar so'rardi, Черан hal qiluvchi rol deb siladi-da. Yo'q, yo'q, Черан atrofida kimlar borga bir e'tibor qaranglar. Yoki Черан даже Paxtakordan o'ynaganda uni atrofiga bir qaranglar. Da. Eng kuchli yarim himoya O'zbekistonda. Muhim gollarni urgan, to'g'ri, kimdir urish kerak. Bizga o'sha narsalar yetishmas. Lekin atrofiga qaranglar, atrofiga. O'sha uchun
jalolli gapiga ham qo'shilsak bo'ladi. Men aytmagan bo'lardim endi u futbolchilarim meni qo'limda o'sdi, keyin o'smay qoldi debdi-chi. Bu lekin bizda o'sha jamoaga, jamoa o'yiniga e'tibor qaratganimiz, menimcha mana shu savollarni tug'ilishiga e'tibor qaratayotgandirlar. Chunki ko'p futbolchilarimiz tark etdi-da ba'zilari, haqiqatda muvaffaqiyatga erishganini men ko'rmadim. Endi ba'zilari erishdi, lekin ba'zilari borda o'sha boshqa joyga borsam men yaxshiroq o'ynab ketaman, o'zim imkoniyatimni oshiraman deb men bilaman uni imkoniyatini. Men bilaman. Chunki jamoa ichida bo'lganda u o'yinchida, lekin yakka holatda qaygandir borsa u eta yolg'iz qoladi. Imkoniyatini ochib bera olmaydi. O'zim bilaman, lekin shunaqa futbolchilarim, lekin familiya bilan aytmoqchi emasman u. Lekin o'sgan futbolchilar ham bor. Buni ham necha foizga necha foiz? Foizda nechaga necha? 30 ga 70 deymanda. 30 foizlari o'sganlari bor. O'sganda ham o'sha nasaf uruyunini ushlab qo'ygan xolos. Ha, ha, ha. Chunki endi bu meni fikrim, agar siz kommentariyada yozib qoldirishingiz mumkin, nasafdan ketgan, lekin nasafdan ketgandan keyin nasafdan ham yaxshiroq o'yin ko'rsatgan futbolchi bo'lsa. Xo'p, endi sizga yoqmaydigan mavzular haqida gaplashib boshlaymiz. So'nggi paytlarda Ro'ziqulov Berdiyev press konferensiyalarda o'zgardi pozitsiyasi, ya'ni jurnalistlar bilan suhbatda avvalgidek, ya'ni tezisda yozilgandek qisqa lo'nda doimiy gaplar emas. Endi har safar gapni tagida gap bilan urib ketyapsiz. Juda ko'p narsani tushungan odam tushunib qolyapti, tushunmagan odam tushunmayapti. Masalan, matbuot anjumanlarida, jurnalistlar bilan suhbatda sizni pozitsiyangiz o'zgardi, ya'ni avvalgiga nisbatan ancha keskinroq fikr bildira olyapsiz. Matbuot anjumanlarida masalan, hakamlik haqida marhamat, futbolchilaringizni tanqid qilish kerak bo'lsa, to'g'risini aytyapsiz yoki reglament haqidami, albatta fikringizni bildiryapsiz. Ya'ni sizdagi bu o'zgarish nima bilan bog'liq? Ya'ni o'zingiz sezyapsizmi shuni? Press konferensiyalarda siz avvalgiga nisbatan ancha yaxshi ishlayapsiz, ya'ni jurnalist nazari bilan qaraganda. Shunaqa joylari bo'lyapti, ani qisqa-qisqa mag'lubiyatga yoki durang bo'lib qolgan o'yinda bitta o'yin elementlarini aytib ketasiz, chunki odam tushunib qoladi nima bo'lganini. Yo, o'zichi press konferensiyada yoki jurnalist bilan suhbatlarda o'sha savolga qarab javob berishga harakat qilaman. Ortiqcha chiqmasdan, chunki o'zingiz tilingizda, o'zingiz so'zingizda nima savol bo'lsa, o'shanga oddiy qilib javob bersangiz, bu eng ma'qul ishi, ma'qul ishi. No, lekin ba'zida shu narsalar kerak bo'lyapti, shu narsalar kerak bo'lyapti. Qayerdadir shu narsalar talab etilyapti, siz aniq, ravon, keskin javob berishingiz kerak. Kerak. O'sha paytda shu narsalar. Bu narsa yetib borish kerak siz. Aytgan gaplaringiz manziliga. Manziliga yetib borish kerak. O'sha tushunish kerak shu narsani. Yoki bir gapni gapirsak, buni tangida nima ma'no bor? Yoki bundan nima xohladik? O'sha narsalarni tushunish kerak. Kimga kerakli bo'lsa bu narsani. O'sha uchun ba'zida keskinroq bo'layotgandir javobimiz. Lekin bu narsaga ham ko'p urg'u bermayman. Masalan, jurnalistni savolidan qochishga harakat qilmayman. Bu o'zimga ham talab shunaqa. Xo'p, bizni hamkasbimiz Jaloliddin bilan bo'lgan kichkina dialog bor. Jurnalistlar futbolni tushunmaydi deb aytgan gapingiz. U emotsiyadamidi yo o'sha pozitsiyadami siz hali ham? O'sha so'zlaringiz. Yo, u so'zimda qolaman endi. Futbolni mutaxassisi, futbolni bilgan odamlar to'g'ri muhokama hamma qiladi. Endi futboldagi insonlar, futbol o'zi eng muhokamadagi bor narsada bu. Mavzu futbol. Obid Asomov bir zo'r gapi bor. O'zbek xalqi ikkita narsani hammadan yaxshi biladi. Bu san'at va futbol. Zo'r muhokama qiladi. Kimdir aytgandi, menga ham aytgandi. Futbolni hamma tushunadi, o'ynamaydi, lekin shaxmatni tushunmasa ham o'ynashadi degan bir fikr bo'lardi qanaqadir. Hozir yaxshi tushuntirib bera olmadim. Buni kesib tashlaysizlar ayrini. Xo'p, o'sha uchinchi mana jurnalistlarga ham ba'zida aytamanda, men sizlarning kasblaringni yoki boshqa bir kasb egasini tushunmasam, men tushunmayman. Bu sani temang. Sani yo'nalishing, sani yo'nalishing. Mana jurnalist
qanaqa etikali bo'lish kerak, qanaqa savol berish kerak. Men bu narsani tushunmayman. O'sha uchun muhokama ham qilmayman buni. Lekin gapim aytdimmi, значит, futbolni o'sha kimga javob berganman shu narsa? O'sha insonga. Yana aytishim mumkin, futbolni tushunmasang aralashmagan deb aytishim mumkin bemalol. Tamam, demak pozitsiyada qolasiz. Lekin aralashmaydi deb ham bo'lmaydi, chunki bu ham futbol bo'ldi, futbol hammada tema. Hozir hech futbolda tushunmagan odamga ham futbol haqida bir narsa so'rasangiz, bir fikr bildirib qo'yadi. Yo'q, futbolni men tushunmayman, futbolga qiziqmayman degan inson kam. Yo'q. Ya'ni kimdir muhokama qilib qo'yadi baribir, futbol bunaqa. Futbol bunaqa, ya futbolchilarimiz bunaqa deb qo'yadi. Juda bo'lmasa, hech kim men futbolni umuman tushunmayman, futbolni bilmayman demaydi. Juda bo'lmasa o'ynamadi deb qo'yadi. Jahon chempionatiga qachon chiqadi? Nima Yevropada mana ko'ramiz deydi, Yevropada o'ynamaysizlar deydi. Qanaqa javob berishni ham bilmaysiz. Ya ko'chada ko'rib qoladi, erta futbol qanday bo'ladi deydi. Qanday bo'ladi bilmasam endi, erta kurashamiz, o'ynaymiz. Nima bo'lsa bo'ladi. O'shuning uchun qiziqda futbol. Agar bu mavsum siz uchun nasaftagi oxirgisi bo'lsa, deylik, farazan. B planingiz bormi? Plan shu yil bor edi, lekin kechmadim. Nimaga? Chunki sizga xorijdan taklif bor edi. Juda yaxshi taklif. 3 barobar yoki 4 barobar yaxshi maosh, yaxshi jamoa, chempionlik kurashadigan 50 barobar. 50 barobar. 50 barobar. Buni endi sir menga o'zimga ham aytishdi, bir jamoadan qiziqish bildirdi. Arab jamoasimi? Chet jamoadan nima deb o'ylaysiz deb menga murojaat qildi bir yigit, yaxshi ukamiz. Lekin jamoamning oldida maqsad bor. Davo shu yil ishlab ko'raylik degan maqsadda. Mana shu mavsum uchun qoldingiz. Mana shu mavsum uchun qoldik. I yana buni bemalol aytishim mumkin, bu ham ochiq gap. Men himoyalangan 3 yillik shartnoma olishim mumkin edi jamoa bilan. Himoyalangan degan tushundingiz-a? Mana 3 yillik himoyalangan yaxshi iste'foga chiqarsa ham maoshingiz to'lab berishga majbur bo'ladingiz. Bu himoyalanganda. Shu narsa ham taklif qildi, lekin men 1 yilga qo'yishga o'zim istadim. Xo'p, 50 barobar ko'proq maosh, top legionerlar bilan o'ynash, boshqa mamlakatda yashash, yangi o'pit, u yerda endi topovi murabbiylar bilan battlelar o'zaro to'qnashuvlar. Nasaf shunga arziydimi shular hammasidan ketishingizga siz uchun? Yo'q, ketib yorardim agar. Chunki ko'p mehnatim singdi, menga nasaf ko'p narsa berdi deylik. Men nasaf uchun ko'p mehnat qildim. O'z joyi, menga imkoniyat bor ishlashga, hamma sharoit bor. Ko'pchilik meni qo'llab-quvvatlaydi. Qadrimga yetadi, qadrlaydi. Bu narsa ham muhim narsa bor-da. Endi boya taklif haqida menga meni kontrakt deb hech kim olib kelmadi, lekin o'sha yigit ular bilan aloqada bo'lib, menga qiziqish borligini bildirdi. Nima deysiz dedi. Hozircha mashg'ulotlarga deb qo'ydik. Agar yana bir marta kelsa bu taklif, masalan, hozir ayni damda mana qancha o'tdi bu taklifga? 5 oy bo'ldi. Yo'q, ayni damda ham qabul qilinmaydi. Xo'p, mayli, qarang. Afsus bormi yo'qmi zarracha? Afsus, afsus hech qachon qilmaslikka harakat qilasiz. Lekin sabrsizlik qilib ertaga nimalardir bo'lib ketsa, qadringizni baholamasa o'zingizni qo'yishingiz mumkin-da ba'zida. O'zg'ul Berdiyev nasafdan tashqari B plani bormi, yo'qmi? Yo'q. Chunki oldin ham aytganman, oldin ham bo'lgan takliflar yoki boshqa plan yoki futbolda tanaffus olish, bu narsa murabbiylarda bo'lib turadi. Hozir ham o'zingiz ko'ryapsiz, top darajadagi o'yinchilarim, men tanaffus qilmoqchiman, men chetda turmoqchiman. Yo boshqa jamoada o'ynashmasin. Oilam oldida bo'lmoqchiman. Da, shunaqa fikrlar bo'ladi, chunki bu stressli ish, bu mas'uliyatli ish, javobgarli ish. Bu og'ir, og'ir. Murabbiylarning ishi juda ham og'ir. Chunki jamoa yaxshi o'ynash kerak, natija bo'lish kerak, futbolchilar o'sish kerak, o'yinizda mazmun bo'lish kerak. Bu narsa bo'lmasa, albatta har qanday trener o'ziga oladi bu narsani. O'ziga qabul qiladi. Chunki xohlagan narsasini bera olmayapti, xohlagan natija bo'lmayapti. Bu narsa qoladi, bu stressli holat. Ba'zida shu narsaga ham kelib qolasiz. To'xtatib tursammi yo chetda turamanmi, dam olaymi yo tugataymi degan fikrlar ham bo'ladi-yu, lekin futbolga bo'lgan o'sha
aytaylik sevgingiz yoki futbolni yaxshi ko'rishingiz, maqsadingiz borligi, jamoangiz borligi, yoqqan ish bilan shug'ullanayotganingiz baribir sizga motivatsiya beraveradi-da, beraveradi. O'sha uchun ba'zida balki natija bo'lmasa ham, lekin jamoa bir yaxshi men xohlagan o'yinni ko'rsatsa, yutqizgan o'yinimizni ham ba'zida xursand bo'laman-da. Menda ham shunaqa, to'g'risi, menda shunaqa ichimda odat bor. Agar jamoam zo'r, mazmunli o'ynasa, hujumkor, kombinatsion o'yin o'ynasa, ba'zida natija kutgan darajada bo'lmasa ham, men xursand bo'lasiz-da. Yoki futbolchingiz o'syapti, sizning qo'lingizda. O'syapti yo darajasi o'syapti. Terma jamoaga borib o'ynayapti. Bu narsa ham sizga motivatsiya beraveradi-da. Siz ishlayapsiz, nimagadir, kimgadir yordam beryapsiz. Bu narsa ham juda muhim narsa. Mana biz hozir suhbatlashib o'tirgan paytimizda sizni 4 ta shogirdingiz Olimpiada yo'llanmasini olib keldi O'zbekistonga. Shundan. Xursand bo'ldik bundan. Shu hozir mana gap isboti bilan haqiqatdan ham mana hozir biz suhbatlashib o'tiribmiz. Alibek Davronov, Abduvohid Ne'matov, Zafar Murod. Ichim qolib ketmadimi? Husayn-da endi, nima shogird desak ham bo'ladi. Husayn Navchayev deylik, mana shu o'sha qo'shiqni qo'shmayman turib, shu 4 ta shogirdingiz asosiy rolda, biri hujumni tugatyapti, biri darvozada turibdi, bittasi himoyada. Haqiqatan qilingan mehnatga yarasha olish kerak. Xo'p. Ortda qolgan 10 yildan oshyapti vaqt. Nimalarni yo'qotdingiz, nimalarni topdingiz? Nasafga kelib. Oldin ham bu savolga javob beruvdim shekilli. Boshqacharog'iga. Siz ko'proq berdingizmi yoki sizga nasaf ko'proq berdimi deb so'ragan edim. Oldingi so'raganingizda men ko'p narsa berdim deb. Xo'p, mana shu ortda qolgan 10 yilda, nasafda o'tkazgan 10 yildizda nimalarni yo'qotdingiz, nimalarni topdingiz? Savolni remix varianti. Yo'qotdim demagan bo'lardim, endi ko'p narsani yo'qotib mana shuncha vaqt futbolda bo'ldim. O'zi yoshligimdan orzu qilgandikda futbolchi bo'lishdi, mashhur inson bo'lishdi yoki bir futbolda nimagadir natija bo'lishdi. Oldin qayerdadir aytgan edim. Uzoq bir qishloqda futbol o'ynayurasizda, orzu qilasizda. Orzu qilasiz. Havas qilasiz. Lekin bu narsa juda uzoqligini bilasiz-ku, lekin baribir orzu qilasizda. Chunki qishloqda yuribsizda, paxtakor sayz davridagi o'yinni tomosha qilasizda. Borib o'ynar ekanmi, lekin bunga borish men uchun juda uzoq masofa deb o'ylardingizda. Lekin mu xudoga shukr futbolchi bo'ldim, murabbiy bo'ldim, taniqli inson bo'ldim deylik. Bu yaqinlarim uchun, o'zim uchun bir katta baxtdi. Chunki biz ko'p katta oila edik. Shu ota-onam rahmatli aytishardi, shu orzu qilardi futbol orqali bir mashhur bo'lasizlarmi deb. Chunki ko'p tanbehlar yeganda ular biz yigitlarni bolalarni futbolga o'tkazib qolardik. O'sha uchun ko'p aytishardi, bolalaringga qo'shilib bizlarni bolalar ham ish qilmayapti. Futbol non osh berdimi deb. O'sha uchun ba'zida faxrlanamiz. Bu bir maqsadingiz, orzuingizga erishganingizda bu narsa sizga katta zavq bag'ishlaydi. Mana shu futbolni, shu narsa menga bergani, futbolda bo'lgani, futbolda ozmi ko'pmi yutuqqa erishganim, mashhur inson bo'lganim bu yutuqlarimdan birida men uchun-da. Chunki bu narsa meni yaqinlarimni juda ham xursand qiladi. Chunki ota-onamizning bir orzusi edi bu narsada. Qanchalik uzoq bo'lmasin, tasavvur qiling, uzoq qishloqda yuribsiz-da. Va yana siz juda ham kamgap, juda ham uyatchan yosh bo'lgansiz, yigit bo'lgansiz. O'sha uchun ham ba'zida o'sha birga o'qiganimizda meni birinchi yangi yerga taklif qilganda o'zim emas, o'rtoqlarim, kursdoshlarim menga tashabbus ko'rsatgan edi-da. Bor, bordim. Sen o'ynamaysan birorta jamoaga. O'sha futbol o'ynamaysanmi katta futbol degan fikrni bildirib. Ya qayerga boraman, endi o'qiveray, o'qish tugataman. Qanaqa deganimda ular trenerga taklif bergan edi-da, kuratorimizga top bering bunga jamoa deb. O'shanda top berdi, qarang sababchi bo'lib ketdi. O'shandan yangi yer jamoasiga qabul qildi. Umumiy qaytganimda futbol menga ko'p narsa berdi-da. Hayotimga mazmun berdi. Bu narsa juda ham muhimchi. Yaxshi ko'rgan narsangiz bilan shug'ullansangiz, qayrsizdir, natijaga erishsangiz, bu
dedi. Erişmegen derslerim. Az nima haqida yana so'radiz. Nima yo'qotdingiz-u, nima topdingiz? Yo'qotgan narsalar endi bor ba'zida. Bu haqida to'xtalmoqchi emasman, to'g'risi. Xo'p, bo'l, haqqingiz bor. Bitta naqlayroq savol beraman, xohlasangiz javob bermay o'tib ketishingiz mumkin. Doniyor Narzullayevga murabbiy bo'lish qiyinmi, osonmi siz uchun? Qiyin, buni o'ziga ham aytaman. Lekin o'sha tanqidchilar ham ba'zida bu narsani noto'g'ri qabul qilishadi. Doniyorga meni qarindoshim sifatida emas, Doniyorga futbolchi sifatida qarash kerak edi ular. Doniyor chunki Doniyor mangacha futbolchi edi u. Menga qarindosh bo'lishdan oldingacha u chempion, u Osiyo chempioni edi. U Haydarovlarning shogirdi edi u. U Paxtakor jamoasida, Shkolasida bo'lgan, Bunyodkor jamoasida. Mangacha futbolchi edi. Lekin bu meni qarindosh bo'lishim unga nima daxli bor? Eng ko'p sizga beriladigan savol ham shu bo'lsa kerak, o'zi oxirgi savol emas, bu haqida savol berishmaydi. Bilaman, bu narsa kimgadir yoqmaydi. O'sha uchun Doniyor ham buni o'zi ham tushunadi. Doniyor o'sha Metallurg jamoasiga o'tganda ham bu narsani maslahatlashgandik. Lekin nimaga shu narsaga e'tibor qilishmaydi? Doniyor mangacha ham futbolchi edi. Mandan oldin ham nasaf endi bu qarindosh bo'lishimizdan oldin nasafda o'ynardi. Bu qarindosh bo'lishda nima daxli bor? Agar yomon futbolchi bo'lganda o'sha Haydarov uni Osiyo chempioniga olib bormasdi-ku. To'g'rimi? Bu narsa nimaga shunga aniq qilmaydi? Insonlarni ham tushuntiramiz, muhokama bo'ladi bu narsa. Uni o'ziga ham bu narsa bosim bor, buni ham o'zi his qiladi. Lekin Doniyorga mana biz tarafdan, shtab tarafdan, yo men tarafdan hamma qatori qaraladi. U qarindosh sifatida qaralmaydi. Yaxshi o'ynasang, sostavda o'ynaysan, o'ynalmasang o'tirasan. Yaxshi o'ynasang, yaxshi oylik olasan. O'ynalmayapsan, kam oylik olasan. Biz shunaqa yondashamiz. Men xohlardim, boshqalar ham buni to'g'ri qabul qilsin. Blitzdan avval kichik bir interaktiv olamiz. Ketdik. Levchenko yoki Maksim Shatskiy? Levchenko. Levchenko yoki Abramov? Levchenko. Levchenko yoki Samvel Babayan? Levchenko. Levchenko yoki Aslanov Tokovdan deyman. Surxondagi, o'tgan mavsumdagi. Ularni ham ishi yoqqan edi menga. Nimaga desangiz tushuntirib beraman, chunki yosh ijrochilar bilan, yosh o'yinchilar bilan o'yinni yaxshi tashkil qilgan edi. O'sha uchun ularga ham ijobiy fikrdaman. Lekin Levchenkoda qolasiz. Albatta, albatta. Daraja, salohiyat, saviya darajasida. Xo'p, Levchenko yoki Kapadze? Kapadze. Kapadze yoki Mirjalol Qosimov? Kapadze. Kapadze yoki Kanchelskis? Kapadze. Kapadze yoki Shotarveladze? Kapadze. Kapadze yoki Rauf Inileyev? Kapadze. Kapadze yoki Sarkisyan? Hozirgi holat bo'yicha Kapadze tengsiz. Kapadze yoki Ravshan Haydarov? Ya bittasi. Kapadze deya qolaylik. Kapadze yoki Ro'ziqulberdiyev? Kapadze kamtarroq bo'laylik. Kapadze yoki Katanets? Kapadze. Ketdik, blitzni boshlaymiz. So'nggi paytlarda nimadan xavotirdasiz? Xavotir har doim bo'ladi. Jamoa agar o'yinimizni topolmay qolsak, bu narsa natijaga ta'sir qilsa. Yoshingiz kattalashgani sari tushunib yetayotgan haqiqatingiz nima? Endi aniq amalga oshmaydi deb hisoblaydigan armoningiz bormi? Futbol sifatida imkoniyatimni ko'rsatib bera olmayman boshqa. Chunki bu ham armon bo'lib qolgan. Keyingi savol shunga ekan. Futbolchilikdagi Berdiyevni hozirgi Berdiyev o'z jamoasiga chaqirgan bo'larmidi? Futbolchilikdan. Albatta. Chaqirardingiz jamoangizga. Bu ochib bergan bo'larmidingiz? Xuddi mandaqa o'yinchi hozir jamoamga juda ham zarur. Hujum boshlaydigan. Tabiatdan yetakchilik, hujum boshlaydigan, hujumni ham ba'zida o'zi
finish beradigan. Tongingiz nimadan boshlanadi har kuni? Shukronadan. Telefoningizdagi 3ta eng qurut o'y kontakt. Eng kimlarning raqami bor telefoningizdagi 3ta eng qurut o'y? Oilammi? Yaqinlarimmi? Do'stimmi va shtabimmi? To'rtta bo'lib ketishing. 8ta qildingiz. Orzuyingizdagi mashina? Mercedes. Siz hozir o'zingizga o'sha orzuyingizdagi mashinani sotib olishga kuchingiz yetadigan pulga egamisiz? Nimaga xarid qilmayapsiz? Chunki bunga zaruriyat yo'q. Futboldan keyingi o'rinda turadigan siz uchun sport turi? To'pli o'yinlar. To'p bilan o'ynash. Voleybol, basketbol. Voleybol, basketbol. Ну, xokkeyni ham qiziq ko'raman. Ну, lekin voleybol menimcha qiziqroq. Bolaligingizdagi eng yorqin xotira? Maktabga borganim shekilli. Qashqadaryoni 3ta so'z bilan ta'rifling. Martlik, tandir, nasaf. Muammolardan chalg'ishga nima yordam beradi sizga? Atrofimdagi insonlar. O'zingiz haqingizda eshitgan eng g'alati mish-mish? Totalizatorchi. Totalizatorchi. G'alatida bu. Sizga berilgan eng qadrli maslahat. Otam aytardi, rahmatli. Yaxshi insonlar atrofida bo'linglar deb. Bu juda yaxshi narsada. Pulga nimani sotib olib bo'lmaydi? Bittasi, eng muhimi. Sog'likda. Hayotingizdagi eng og'ir kun. Yaqinlarni yo'qotish, ota-onadan. Menimcha. Nimani orzu qilasiz? Chempionlikni orzu qilaman. Orzularim ko'p, lekin hozirgi birinchi maqsad orzuyimiz. Terma jamoadan taklif tushsa qabul qilasizmi Katanistan keyin? Taklif tushsa albatta buni o'ylab ko'raman. Agar nasafdan voz kechishga to'g'ri kelsa, terma jamoada ishlash uchun. Tayyor bo'laman bunga. So'nggi so'z. Lekin bu narsa amalga oshirishga ishonish qiyin. To'xtang, boshidan. Terma jamoani Katanistan keyingi murabbiyi siz bo'lasiz deb taklif berishsa, buni qanaqa qabul qilasiz? Bunga tayyormisiz? Javobni qabul qilaman. Agar nasafdan kechib faqat terma jamoaga e'tibor qaratilishi shart deb federatsiya talab qo'ysa, buni ham bajara olasizmi? Qabul qila olaman. Demak, ruhan tayyorsiz bunga? Tayyorman. Bu qanchalik mas'uliyatli bo'lmasin, lekin futbolda birinchi kunmassiz. Murabbiylik salohiyatingizni ko'rsatdingiz. O'sha uchun bu narsa amalga oshishi to'g'risi qiyinroq masaladir, lekin taklif bo'lsa albatta qabul qilinadi bu narsa. Nimaga qiyinroq masala deb o'ylaysiz? Chunki bilasizmi, men yangi o'sib keladigan murabbiylar darajasida emasman. Men undan o'tdim-da, bilasizmi? Ba'zida o'sha salohiyat yo shijoat yetmaydi deyilishi mumkin. Yoki tajriba deyilishi mumkin. Salohiyat deylikda, salohiyat o'sha tajribasi yoki ishlagan darajasi. Chunki men terma jamoalar bilan ishlamaganman. Yoshim ham yosh emasman. Shijoat kam bo'lishi mumkin. Aslan bu narsa to'sqinlik qilishi mumkin-da. Tushuntira oldimmi? Tushunishga-ku tushundim. Lekin terma jamoadagi Ro'ziqul Berdiyevni ko'rishni menimcha juda ko'pchilik xohlasa kerak. Muxlislarim ko'p. Xo'p, agar terma jamoa bosh murabbiy bo'lsangiz, birinchi o'zgartiradigan narsangiz nima bo'ladi? O'zgartirish kerak emas, nimandir berishingiz kerak, yangilik kiritishingiz kerak. O'zgartirib tarkibni o'zgartirish kerak deya olmaysiz. Hozir o'sha paytda siz ishlagan paytda qaysi tarkib bo'ladi, bu haqida aniq fikr bildira olmaysiz. Lekin o'zingizdan bir qarashingizni o'zgartirishga harakat qilish kerak. Bu oya bir naqada mentalitet haqida ko'p narsa gapirdim. O'sha mentalimizda o'sishimiz kerakda. O'zi futbolimizda futbolchilarimizga mana shu narsani ko'proq singdirishimiz kerak. Professionallikka, hech kimdan qo'rqmaslikka, nagliroq bo'lishga, o'sha o'ziga ishonch ko'pligiga, o'sha narsaga biz
ko'proq urg'u berishimiz kerakda. Balki yoshlardandir bu narsani qilishimiz kerakda. Biz kurashuvchanlik bizda ba'zida kam, o'sha ruhiy ustunlik ba'zida kam, professionallik kam, ba'zidachi bu ko'p narsa mentalitetga bog'liq taqalyapti-da bu narsachi. Mana shu tarafdan biz kuchaysak-chi, bizga tengsiz bo'lsak kerak menimcha. Kuchsiz jihatimiz shu. Kuchsiz jihat. Va bu kuchsiz jihatimiz barcha kuchsiz jihatimizni yopib ketadi. Ha. Ishonchsizmiz. Kurashuvchanlik kam, o'sha sportchi jahl kam qayerdadir. Ba'zida professionallik yetishmaydi. Yoki futbolni oldida bir yuqori maqsad qo'yish qayerdadir yetishmaydi. Biroz qayergacha chiqamizda kerakli joyda futbolchilarimizni ham olaylikda. Oyoq qaltirab qoladi. Qayerdadir nimadir yetishmay qoladi. O'sha uchun endi bu mening fikrim, bilmadim kim qanday qo'shiladi. O'sha ba'zi taktik, jismon, texnik deyishatda bu narsa bizga yetarli. Jismonan ham bir jamoalar bizdan ortib ketmagan yoki boshqa millat. Taktik jihatdan ham hech kimdan kam emasmiz, biz ham o'shanday fikrlashimiz mumkin. Texnik jihatda endi daraja bahslashmaylik, texnikadan ko'p ko'p gap zafora beramizda. Endi mana shu ruhiy tarafdan biz kuchayishimiz kerak. Menimcha mana shu narsachi. Mana kecha chempion bo'ldiga mana ruhiy qanchalik ustunligimiz har bir o'yinda ko'rindi-da. O'zimizga bo'lgan ishonch, futbolchilarning o'ziga bo'lgan ishonch, raqibdan ustunligimiz har tarafdan. Mana shu narsa ko'p sabab bo'ldi mana shu narsagacha, kechagi g'alabamizga, tarixiy g'alabamizga. So'nggisi, sizning fikringiz bo'yicha kuch nimada? Birlikda, adolatda. Mana shunaqa deb bilaman. Nima uchun? Chunki qaysi sohada bo'lmay, endi biz hozir jamoa bo'lib ishlaymiz-ku ko'proq. Agar bir bo'lsa, inoq bo'lsa, bir maqsadda birlashsa, bu katta kuch bo'ladi-da bu. Mana shunday deb o'ylayman. Adolat deganim o'sha kollektivda, o'sha jamoada adolatli ish bo'lish kerak-da. Bu muhit uchun, o'sha maqsad birlashish uchun juda ma'qul narsa deb bilaman. So'nggi so'z o'rnida sportchi sayti va uning barcha ijtimoiy tarmoqdagi kuzatuvchilariga tilaklaringiz bo'lsa marhamat. Avvalo sizlar bilan uchrashib xursand bo'ldik. Sizlarni ko'rsatuvlaringizni kuzatamiz. Haqiqatda dangal gaplar ko'p bo'ladi. Ijodlaringizga rivoj. Barcha muxlislarimizga barcha yaxshi tilaklarni tilak qolamiz. Har doim sog'-salomat bo'lishsin. Futbolimiz balandga yursin faqat. Ishlarimizni rivojini bersin. Hech qachon kasal bo'lmaylar, hamma maqsadiga erishib, orzu-havasiga erishib yursin. Rahmat. Ushbu intervyuni siz birinchilardan bo'lib eksklyuziv tarzda Beeline TV da tomosha qilishingiz mumkin. Beeline TV Angliya Premier Ligasi, NHL, NBA va 130 dan ortiq sport turlarini jonli tarzda namoyish etadi. Bundan tashqari videokliplar, konsertlar va eng yangi chiqqan filmlarni ham aynan shu platformada tomosha qilishingiz mumkin. Obuna bo'ling va birinchilardan bo'lib tomosha qiling.